demak vestmeyster matematika kirish imtihoni ikki ming yigirma uchinchi yil o'n birinchi aprelda tushgan savollarni ishlaymiz birinchi savol what is the minimum value of this function deyapti demak shu berilgan funksiyaning eng kichik qiymatini topishimiz kerak mana bu funksiya bu demak kvadrat funksiya sifatida yashirinib turibdida kvadrat funksiya demak kvadrat funksiyada de, minimumni so'rash mumkin yoki maksimumni so'rash mumkin farqi yo'q ikkalasida ham sizni maqsadingiz igrik nolni topish bo'ladi igrik nolni topishingiz kerak savol bo'lishi mumkin y nol qanday topiladi formulalari bor x nol barobar minus b taqsim ikki a igrk nolni topish uchun o'sha x ik chiqadi qanaqadir son o'sha sonni funksiyadagi ikslarni o'rniga qo'yib yuboriladi buni igrik k nol deb yozishimiz mumkin ya'ni funksiyaga qo'yib yuboriladi mana shu narsa demak vertex bo'ladi paraballani uchi bo'ladi mana bu y nol yo eng katta ya'ni maksimum yoki minimum qiymat bo'ladi demak hozir minimum qiymat bo'lyapti sababi parabolani ko'rinishi mana bunaqa bo'lganda minimum bo'ladi mana bunaqa bo'lib qolganda maksimum bo'ladi demak hozir parabol haqida demak to'xtalib o'tirmayman kanalda video bor kvadrat funksiya haqida bilishingiz kerak bo'lgan barcha narsa degan e, video bor yigirma minutcha adashmasam esimdan chiqqan qisqasi o'sha deyarli hamma narsa bor bilishingiz kerak bo'lgan hamma narsa keltirilgan o'sha videoni ko'ring kvadrat funksiyalarni demak tushunib olasiz xop misolga qaytaman misolni ko'rinishini o'zgartiraman fx funksiya bo'lib turibdi funksiyalar haqida ham to'xtalib o'tirmayman uncha demak funksiya tushunchasi degan alohida de playlist ham qilganman demak izlab ko'rishingiz mumkin funksiya tushunchasi desangiz o'sha playlist kelib chiqishi kerak qarang nima bo'lyapti mana buda mana bu yerda mana buni ikkini x plyus uchinchisini soddalashtirsam bo'ladi aniqrog'i ikkini iksinchisi ko'paytirigan ikkini uchinchisi deb yozsam bo'ladi soddalashtirsamiz shaklini o'zgartirsam bo'ladi ikkini uchinchisi nechi bo'ladi sakkiz bo'ladi demak fx barabar, ikini, makalama, x barobar ikkini qarang nima qilaman ikksinchisini kvadrati deb yozsam bo'ladi mana bu ikkini ikkisinchisini sababi misol uchun uchni kvadratini kubi bo'ladigan bo'lsa bu uchni ikki ko'paytirilgan uchinchisida de. demak teskarisini yozib olyapman ko'paytirishni daraja ko'rinishiga keltirib olyapman demak mana bu yerda ikki ko'paytirilgan ixku ikkini iksinchisini kvadrati deb oldim ayrilgan mana bu nechchi bo'ldi sakkiz bo'ldi sakkiz ko'paytirilgan ikkini iksinchisi qo'shilgan to'rt bo'ldi ana endi ana endi mana bu mana bu ikkini iksinchisini ikkini iksinchisini qanaqadir t deb belgilaydigan bo'lsam mana bu nima bo'ladi -t, t kvadrat bo'ladi demak funksiyamiz qanaqa ko'rinishga kelib qoladi f t t f t deb belgilaydigan bo'lsam bo'lmay e qoladi f x ham deb belgilab bo'lmay o'tirmayman shunchaki hozir qanaqa deb belgilayman funksiya deb qo'yaman y deb qo'yaman y barobar t kvadrat ayrilgan sakkiz t qo'shilgan demak ft desam ham bo'lavrekan ahamiyati yo'q ekan qisqasi to'rt mana kvadrat funksiya bo'lib qoldida ana endi bu yerda x nolni topadigan bo'lsak minus b taqsim ikki a ya'na yozyapman minus b qarang e'tibor bering minus b b ni o'zi minus sakkizga teng mana minus minus bo'lyapti taqsim ikki a a bu birga teng mana bu yerda demak ikki ko'paytirilgan bir, geting, bir de. minus minus sakkiz sakkiz bo'ladi sakkizni ikkiga bo'lsak to'rt bo'ladi ana endi ygk nolni topish uchun y to'rt topiladi ya'ni funksiyadagi tlarni o'rniga demak to'rt qo'yib chiqiladi mana buni o'zi t deb qo'ysam ham bo'lar bo'larekan farqi yo'q ho'p igrk e, noli topadigan bo'lsak to'rtni kvadrati bo'ladi o'n olti ayrilgan to'rtga sakkiz o'ttiz ikki qo'shilgan to'rt bo'lyapti demak o'n oltidan o'ttiz ikkini ayirsak minus o'n olti minus o'n oltiga to'rtni qo'shsak nechchi bo'ladi minus o'n ikki yrk nol bora ekan minus o'n ikki ekan mana shu bizga natija bo'ladi eng kichik qiymati minus o'n ikkiga teng ekan o'sha gap eng katta qiymatini so'raydimi yoki eng kichik qiymatini so'raydimi parabolada har doim i nolni topasiz agarda parabalani ko'rinishi mana bunaqa bo'lib qoladigan bo'lsa bu eng katta qiymatga erishadi mana bunaqa bo'lib qoladigan bo'lsa eng kichik qiymatga erishgan bo'ladi davom etamiz demak matnli masala ishlaymiz ikkinchi savol in a dog park there are are heads and and legs how how many many people dogs there demak bunaqa savollarni ko'rgan bo'lishingiz mumkin oldin ham demak boshqacha aytish mumkin fermada shuncha tovuq bor shuncha quyon bor oyog'i nechta baş... oyog'i shuncha boshi shuncha nechta tovuq nechta quyon bor demak bunaqa misollarni sistema yordamida ishlashimiz mumkin demak bilamiz boshi yigirmata demak odamlar yig... soni va demak kuchuklar sonini qo'shadigan bo'lsak yigirmata chiqadi savol sizga odam yoki kuchuklar sonini bilasizmi yo'g'a demak ikki xil sistema tuzsak bo'ladi keyin ikkalasini ham ko'ramiz demak odamlarni demak p deb qo'yaman person uchun va kuchuklarni d deb qo'yaman sonida de. demak p ga d ni qo'shadigan bo'lsam nechta işte chiqishi kerak yigirmata chiqishi kerak ya'ni sonini nazarda tutyapman to'g'rimi nechta odam bo'ladigan bo'lsa nechta kuchuk bo'ladigan bo'lsa o'shalarni qo'shadigan bo'lsam boshlari soni kelib chiqishi kerak savol sizda odamda nechta oyoq bor ikkita oyoq bor kuchukda to'rtta oyoq bor agarda odam odam misol uchun e, beshta odam bo'ladigan bo'lsa beshta odam bo'ladigan bo'lsa ularni hamma odamlarni oyoqlari soni nechta bo'ladi o'nta bo'ladi to'g'rimi shunda kuchuklar nechta işte bo'ladi o'n beshta bo'ladi uni oyoqlari soni nechta işte bo'ladi to'rttadan har bittasida deydigan bo'lsak endi hammasi bor <laughs> deb o'ylaymiz to'rt karra o'n besh oltmishta bo'ladi demak oltmishta oyoq bo'lar ekan ho'p demak odamda ikkita de oyoq bor kuchukda to'rtta oyoq bor demak hamma odamlarni oyog'ini topish uchun odamlar sonini ikkiga ko'paytirishim kerak hamma kuchuklarni oyog'i sonini topish uchun va demak kuchuklarni sonini to'rtga ko'paytirishim kerak o'shanda hammasini qo'shadigan bo'lsam oyoqlar soni kelib chiqishi kerak oltmish to'rt bo'lyapti demak bu sistemada p va d ni topishimiz kerak bo'ladi ikkinchi sistemamiz qanaqa bo'ladi kuchukni yoki odamlarni demak sonini bitta noma'lum orqali belgilaymiz keling demak odamlar sonini demak peopleni pepleni nima deb qo'yaman ik deb qo'yaman o'shanda dogs qancha bo'ladi kuchuklar qancha bo'ladi yigirma minus bo'ladi agarda odamlar misol uchun yettita bo'ladigan bo'lsa kuchuklar nechta işte bo'ladi yigirma minus yettita ya'ni o'n uchta bo'ladi anaqa demak bittasini x deb belgilaydigan bo'lsak ikkinchisi yigirma minus x bo'ladi hop farqi yo'q edi agarda buni dogsni x deb belgilasangiz people yigirma minus ix bo'laredi uni ahamiyati yo'q qaysi birini belgilashni ana endi odamlarga odamlarga demak kuchuklarni qo'shadigan bo'lsak yigirmata bo'ladi buni yozib o'tirishga hojat yo'q chunki ixslar qisqarib ketadi oyoqlarga qaraymiz demak odamlarni hamma oyog'ini topish uchun iksni ikkiga ko'paytirishim kerak demak iks ko'paytirilgan ikki bo'ladi qo'shilgan kuchuklar sonini to'rtga ko'paytirishim kerak unda shunda hamma kuchuklarni oyog'i kelib chiqadi demak qo'shsak nechta bo'lishi kerak oltmish to'rtta bo'ladi demak bunaqa qilib ishlasak ham bo'ladi to'g'ri chiqaveradi bunaqa qilib ishlasak ham bo'ladi uni ahamiyati yo'q demak odatda mana bunaqa qilib ushlayman demak bir noma'lum bo'ladi biz ham shunday hozirgi holatda mana buni ishlaymiz demak buni ishlamoqchi bo'lsangiz demak tenglamalar sistemasini ikkita unaqa ikkita usuli bor yechishni o'rniga qo'yish va demak qo'shish usuli o'rniga qo'yishdan foydalansangiz bo'ladi o'rniga qo'yishda nima bo'ladi substitution bo'ladimi inglizchasi shunaqa demak bitta noma'lumni topib olamiz misol uchun pni e topadigan bo'lsak yigirma minus d e bo'ladi ana undan keyin mana shu ifodani bunga qo'yib yuborasiz ya'ni ikki ko'paytirilgan yigirma minus d qo'shilgan e, demak to'rt d de, barobar oltmish to'rt bo'ladi bu ham bitta noma'lumni bo'ldi keyin dni topib keyin chiqqan d ni bunga qo'yib yuborasiz demak tushunarli bol bo'ldi deb o'ylayman buni ishlab o'tirmayman ishlasangiz ham bo'lardi ho'p yaxshi mana buni ushlab qo'yaman ikkini e, iksga ko'paytirsak yoki iksni ikkiga ko'paytirsak ikki x qavslarni ochib chiqadigan bo'lsak bu sakson bo'ladi to'rtni yigirmaga minus nechi bo'ladi to'rt x bo'ladi barobar oltmish to'rt ho'p ikki ikdan to'rt ikni ayirsak minus ikki ik bo'ladi barobar oltmish to'rtdan saksonni ayirishimiz kerak to'g'rimi bu yoqqa sakson ayirish bo'lib o'tadi minus ikki ixs barobar demak saksondan oltmish to'rtni yursak minus o'n olti bo'ladi oltmish e, to'rtdan saksonni yursak ho'p shunda uh, iks barobar nechi kelib chiqadi sakkiz kelib chiqadi sakkiz ekan demak x deb nimani de, belgilagan edik odamlar sonini demak o'shanda dog nima bo'ladi do barobar yigirma minus sakkiz uh, ya'ni o'n ikkita kelib chiqadi demak o'n ikkita kuchuk va sakkizta odam bor ekan demak o'n ikkini to'rtga ko'paytirsak qirq sakkiz sakkizni ikkiga ko'paytirsak o'n olti qirq sakkizga o'n oltini qo'shsak rostdan ham oltmish to'rtta oyoq kelib chiqadi demak bu matnli masala edi bu vest minister ikki ming yigirma uchinchi yil demak o'n birinchi aprel kuni tushgan savollarneng ikkinchisi edi misollarni ishlashda davom etamiz demakbizga hisoblashga doir misol berilgan bu vestmister matematika kirish imtihonida tushgan savol bo'lyapti e, mana shuni hisoblashimiz kerak demak bizga kalkulyator ishlatish ruxsat etilmagan nima qilaman qarang e, mana buni demak uch ko'paytirilgan besh ko'paytirilgan o'n yettini soddalashtirib olaman birinchi o'rinda nechchi bo'ladi hisoblab olay 3 kara 5 nechi 15 bo'ladi 15 ni 17 ga ko'paytiramiz muammo emas shunchaki 15 ni mana qilib 17 ga ko'paytirib olishingiz ham mumkin mana bunaqa yetti kara o'n demak 105 bo'ladi bu 15 bo'ladi keyin qo'shsam 5, 5, 255 bo'ladi deb demak mana bu nechchi bo'ldi 255 deb shunaqa hisoblasangiz ham bo'ladi yoki mana bunaqa qilsak ham bo'ladi 15 ni yozsa bo'ladi 16 olti ayrilgan bir o'n yettini yozsa bo'ladi 16 qo'shilgan 1. demak bu qaysi formulaga ko'ra mana bu yerdan yozaman demak hozir bizga aha mana bu formula bo'yicha obbo yaxshiuncha yoqmayaptida mana buni demak a minus b va a plyus b bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi bu a kvadrat minus b kvadrat bo'ladi shunaqa qilib yozadigan bo'lsam o'n oltini kvadrati ayilgan birni kvadrati o'n oltini kvadratikki yuz ellik olti ikki yuz ellik oltidan birni ayersam ikki yuz ellik besh kelib chiqadi ana endi shunchaki buni demak kattaroq sonlar kelib qoladigan bo'lsa shunaqa qilib hisoblashingiz mumkin ikki yuz ellik besh ko'paytirilgan nechi bo'lyapti ikki yuz ellik olti ikki yuz ellik yetti demak mana buni qisqasi uchalasini oldim alohida mana bu uchalasini olib oldim nechchi bo'ldi bular ikki yuz ellik beshga teng bo'ldi mana shu ikki yuz ellik besh ana endi de, nima bo'lyapti 255, 255, ellik uh, demak 255, yuz 255 ko'paytirilgan 257 yuz ellik ildiz ostida bo'lyapti mana ildiz ostida de, mana anaqasiga o'n olti ho'p mana buni bekorga ko'rsatmadim a minus b a plyus b, -b demak ya'ni o'n besh ko'paytirilgan o'n yettini o'n olti ayrilgan demak o'n beshni yozdim o'n olti ayrilgan bir o'n yettini yozdim o'n olti qo'shilgan bir ham e'tibor bergan bo'lsangiz biz yana aylanib shunga kelib qoldik mana ikki yuz ellik beshni nima deb yozsak bo'ladi ikki yuz ellik olti ayrilgan bir deb yozsak bo'ladi ikki yuz ellik olti ellik yettini yozsa bo'ladi ikki yuz ellik olti qo'shilgan bir deb yozishimiz mumkin qo'shilgan bir bo'lib turibdi de. demak o'n oltinchi daraja ildizda bo'lib bar. turibdi mana o'n oltinchi daraja barobar demak mana buni a ayrilgan b a qo'shilgan b bo'yicha boğu yozadigan bo'lsam demak a ni o'rnida nechi kelyapti mana bu a bo'lyapti mana bu b bo'lyapti mana a bo'lyapti mana b bo'lyapti demaka a minus b demak a plyus b bu nima ekan a kvadrat minus b kvadrat ha demak a an ani o'rnida ikki yuz ellik olti demak ikki yuz ellik oltini demak mana bu yerda ikki yuz ellik oltini kvadrati ayirilgan birni kvadrati bo'lishi kerak bu mana bu ikkala qavs bo'ldi ana endi qo'shilgan bir ham bor davomida mana qo'shilgan birni yozib qo'ydimk o'n oltinchi ildizda bo'lyapti ho'p ana endi mana ko'rinib turibdi minus birga birni qo'shsak yo'q bo'lib ketadi nima qolyapti bizda qolgan narsa ikki yuz ellik oltini kvadrati o'n oltinchi daraja ildiz ostida bo'lyapti yaxshi ana endi qarang nima qilaman ikki yuz ellik oltini ko'rdik to'g'rimi mana bu yerda ikki yuz ellik olti o'n oltini kvadrati bo'ladi yo'q aniqrog'i ha o'n oltini kvadrati ikki yuz ellik olti to'g'rimi chunki o'n oltini kvadratini bersak birni bersa ikki yuz ellik beshii demak ikki yuz ellik olti bu o'n oltini kvadrat o'n oltini kvadratini kvadrati demak o'n oltinchi daraja ildizda bo'lyapti mana bu yerda o'n oltinchi daraja ildizda demak o'n oltini yozsak bo'ladi nechchi deb ikkini to'rtinchisi deb yozsak bo'ladi undan oldin undan oldin demak mana bu nima bo'ladi o'n olti ildiz ostida demak o'n oltini nechinchisi bo'ladi to'rtinchisi bo'ladi darajaning darajasi bo'ladigan bo'lsa misol uchun ni demak misol uchun uchni kvadratini to'rtinchisi bo'ladigan bo'lsa bu uchni ikki ko'paytirlgan to'rtinchisi bo'ladi xuddi shunday mana bu yerda o'n oltini ikki ko'paytirilgan ikkinchisi bo'ladi barobar ana endi darajalarni xohlagan songa bo'lishimiz mumkin shunaqa xossa bor demak o'n oltini to'rtga bo'lsam to'rtinchi daraja ildizda qoladi demak o'n oltini to'rtga bo'lsam o'n oltini birinchisi qoladi birni yozib o'tirishga hojat yo'q demak xohlagan darajaga bo'lib yuborishingiz mumkin faqatgina birdan farqli ana endi o'n olti degani bu ikkini to'rtinchi to'rtinchi ildizda ikkini to'rtinchisi demak bu Demek, dema, ikki chiqishi aniq demak oxirgi javobimiz nima bo'lyapti ikki bo'lyapti Uh, yaxshi demak bu hisoblashga doir misol edi misollar ishlashda davom etamiz mana bizga bunaqa algebraik ifoda uh, berilgan a va b ni topishimiz kerak demak bu ayniyat hisoblanadi ayniyat deganik tenglik bo'lsa tenglikni chap tomoni bilan o'ng tomoni aynan bir xil bo'ladi teng bo'lishi kerak ho'p bunga e'tibor bermaymiz mana bunga hozircha mana bunga e'tibor bermaymiz buni soddalashtirib olamiz qarang nima qilaman mm -hmm. a x qo'shilgan ikki ko'paytirilgan b k qo'shilgan yetti birinchi mana shuni demak qavslarni ochib chiqaman u uchun nima qilaman qavslarni ochayotganimda mana bu a ni mana shu ni har biriga ko'paytiraman b ga ham ko'paytiraman yettiga ham ko'paytiraman mana bu ikkini ham xuddi shunday ga ham ko'paytiraman yettiga ham ko'paytiraman ho'p birinchi bo'lib a x ko'paytirilgan b x bo'ladi a x ko'paytirilgan b x qo'shilgan keyin ax ko'paytirilgan yetti demak ax ko'paytirilgan yetti qo'shilgan ikki ko'paytirilgan bx x ikki ko'paytirilgan bx qo'shilgan ikki ko'paytirilgan yetti mana ikki ko'paytirilgan nechi bo'lyapti yetti bo'lyapti ho'p mana bunaqa qilib olamanbelgilab hammasini belgilab hammasini belgilay oldimmi yo'qmi mana bo'ldi ho'p ana endi de soddalashtiraman demak hmm, a xni b xga ko'paytiradigan bo'lsam a b k kvadrat a b x kvadrat qo'shilgan a kni yettiga ko'paytiryapman ikki b kdan bundan ikni chiqarib olsam bo'ladi iksni chiqaradigan bo'lsam yetti a qo'shilgan ikki b ko'paytirilgan x bo'ladi qo'shilgan ikkiga yetti nechchi o'n to'rt bo'lyapti mana o'n to'rt bo'ldi mana shu ifoda demak mana buni tenglikni o'chirib turay mana bu ifoda teng bo'lyapti demak buni soddalashtirib yozayda mana tartib bo'yicha yozib chiqyapman daraja demak mana bu kvadrat bo'lganligi uchun birinchi x kvadratni yozdim ana endi ana endi mana bu x kvadratni yonida turgan ifoda bilan buni x kvadrat yonida turgan teng bo'lishi kerak buni yonida nima turibdi a b turibdi buni yonida nima turibdi hech narsa yo'q lekin hech narsa yo'q degani bu bir bor degani bo'ladi bir ko'paytirilgan demak nima bo'ladi a b barobar birga teng bo'ladi a ko'paytirilgan b birga teng ekan yaxshi a ko'paytirilgan b birga teng ekan ikslarni oldidagi ifodalarga qaraymiz iksni oldi bu yetti a qo'shilgan ikki b turibdi yetti a qo'shilgan ikki b demak davom etamiz ozgina pauza qilib qilibbarobar bu ikni yonida turgan ifodaga iksni yonida nima turibdi s turibdi yaxshi demak o'n to'rt o'n to'rtga teng bo'lib turibdi buni qarab o'tirmaymiz yuqorida bizga a qo'shilgan b teng ikkilik ham demak a qo'shilgan b barobar ikki bo'lyapti mana shu sistemani ishlashimiz kerak bizdan a va b ni so'ralgan ekan hop demak bizga s haqida hech narsa aytilmagan s qanaqadir son bo'lishi ham mumkin demak e'tibor ham bermiz mana bu ifodaga chunki s bizga shart berilmagan musbat son yoki noldan katta o'sha bir xil yani, demak butun son hech narsa aytilmagan demak buni soddalashtirib olsam bo'ladi sni bizga qizig'i yo'q a qo'shilgan b barobar ikkiga va a b barbar a b barobar bir bo'ladigan bo'lsa demak buni o'ylab topadigan bo'lsangiz a barobar b, bar, b bir b barobar bir kelib chiqadi to'g'rimi chunki birga birni qo'shsak ham ikki demak ko'paytirsak bir bo'lib qoladi ana endi savol bo'lishi mumkin yo'q o'ylab topmasdan emas shunchaki algebraik nimadir qilish orqali ishlasa ham bo'ladimi bo'ladi nima qilamiz mana bundan ixtiyoriy bitta noma'lumni topib olaman misol uchun a ni topib oladigan bo'lsam a barobar ikki ayrilgan b bo'ladi hop ikki ayrilgan b bo yaxshi mana a ni topib oldik a barobar ikki minus b ekan ana endi shu ifodani mana buni o'rniga qo'yib yuboraman qo'yadigan bo'lsam demak a ni o'rnida a ko'paytirilgan b a ni o'rniga ikki minus bni yozaman ikki minus b ko'paytirilgan b barobar bir bo'ladi bi'z javobni topdik a va a teng bir b teng bir bizga shaqda hech narsa aytilmagan aytilgan bo'lganda demak a va b ni boshqacha topib qo'yishimiz mumkin qo'yamiz b ga qo'yamiz bu yerda yetti qo'shilgan ikki to'qqiz bo'lardi demak s barobar to'qqiz deb yozib qo'yishimiz mumkin demak s nechiga teng bo'ladi to'qqizga teng bo'ladi obbo mana shu yerda biroz ovozim eshitilmay qolgan bo'lishi mumkin qotib nigaqotib mana demak s barobar to'qqiz deb javob berardik mana buni ishlaymiz endi bni ikkiga ko'paytirsak ikki b bo'ladi minus b kvadrat barobar bir bui bvada minus ikki b qo'shilgan bir barobar nol buni qisqa ko'paytirish formulalarida mana bunaqa qilib yozish mumkin b minus ning kvadrati barobar nol bundan b teng kelib chiqadi a barobar bir kelib chiqardi. demak mana bu b kvadrat minus ikki b plyus bir qaysi formulaga bo'yicha bo'lyapti a kvadrat qo'shilgan ikki a qo'shilgan b kvadrat bo'ladigan bo'lsa buni a qo'shilgan b ning kvadrati deb yozsak bo'lar edi demak a va b ni topdik bir birga teng c ni so'raganda a va b ni o'rniga mana bu yerga qo'yib yuborib to'qqiz deb aytgan bo'lar edik yaxshi demak bu videoda tenglama ishlaymiz qanaqa tenglama ko'rsatkichli tenglama eksponentsial equation desak bo'ladi hop hammasiga e'tibor beradigan bo'lsak bir <laughs> yuz yigirma besh yigirma besh olti yuz yigirma besh bu beshni darajalari bo'yicha yozib chiqsak bo'ladi demak bir yuz yigirma beshni yozsak <laughs> bo'ladi nechi deb beshni kubi deb yozamiz <laughs> <laughs> yigirma besh nechchiga teng beshni -ne kvadratiga -te teng olti yuz yigirma besh bu demak beshni to'rtinchi darajasi bo'ladi beshni to'rtinchi darajasi ho'p daraja hosslalarini bilishingiz kerak qaysilarni misol uchun aytaylik uchni kvadratiga uchni uchinchisini ko'paytiradigan bo'lsam darajalar qo'shiladi koşulad. ikki qo'shilgan uch bo'lib uchni beshinchisi bo'ladi yoki bo'lmasa darajani darajasi bo'ladigan bo'lsa uchni kvadratini kubi bo'ladigan bo'lsa bu uchni ikki ko'paytirilgan uchinchisi ya'ni uchni oltinchisi bo'lishini bilishingiz kerak ho'p demak o'rniga qo'yib chiqaman demak bir yuz yigirma beshni o'rniga beshni kubini yozaman mana bu yerda beshni demak beshni kubi ko'paytiril beshni kubini demak k plyus birinchisi a ko'paytirilgan yigirma besh beshni kvadrati barobar olti yuz yigirma besh bu beshni to'rtinchisi ana endi daraja hosslalariga ko'ra mana bu nima bo'ladi beshni uch ko'paytirilgan x qo'shilgan birinchisi bo'ladi darajani darajasi bo'ladigan bo'lsa ko'paytirilgan beshni kvadrati barobar beshni to'rtinchisi ana endi darajalarni qo'shib yuboramiz undan oldin mana buni yozsak bo'ladi uchni obbo rangini o'zgartirmoqchi edim mana buni mana manabui nima yozsak bo'ladi uch x qo'shilgan uch deb yozib yuborsak bo'ladi va mana buni beshni demak uch x qo'shilgan uchinchisi qo'shilgan demak davomidan bo'ladi qo'shilgan demak mana bu kvadrati bo'lganligi uchun barobar beshni to'rtinchisi ana endi mana bunaqa qilib qo'yishim mumkin faqatgina mana bu darajalarni tenglashtirib ishlab qo'ysam bo'ladi mana bu demak asoslarni tashlab yuboraman shunchaki darajalarni tenglashtirib qo'yaman demak uch x qo'shilgan 3 ga 2 ni qo'shsak nechchi bo'ladi 5 bo'ladi barobar 4 ga teng demak 3x barobar nima bo'ladi 4 ayrilgan 5 bo'ladi 4 dan 5 ni ayirsak -1, demak 3 x barobar -1 bo'ladi bundan x barobar -1 bir taqsim uchga teng bo'lyapti demak mana -1 bir taqsim uchga teng ekan bu yerda x. A, demak bunaqa misollarda nima bo'ladi darajalar mana bu asosni demak b eng kichik songacha keltirib tashlaysiz hozirgi holat besh bo'lganligi uchun hammasini demak besh daraja bo'yicha yozib chiqdik keyin daraja xossalarini qo'lladik bir xil asosga kelib qolgandan keyin asoslarni tashlab yuborib shunchaki mana bu demak eksponentlarni tenglashtirib qo'yamiz demak mana bizga quyidagicha misol berilgan geometrik shakl shu shaklni yuzasini topish so'ralgan az qilib ushlab ko'rishga harakat qilishingiz mumkin lekin foydasi bo'lmasa kerak sababi bu misol xato eslab qolingan ya'ni bu misollarni demak testga kirib chiqqan o'quvchilar tomonidan yozib olingan o'quvchilar eslab qolishda qayerdadir demak xato eslab qolgan bo'lishi mumkin sababi sababi qarang mana bu bizga ge aytilgan mana bir mana bunaqa bittadan chiziqcha qo'yilgan demak bular teng bo'lishi kerak demak bu ham nima bo'ladi to'rt santimetr bo'ladi va mana bu burchak qirq besh gradus aytilgan e'tibor bering hammasi qirq besh gradus deb aytilganda de. lekin lekin mana bunaqa tutashtiradigan bo'lsak mana bunaqa qilib tutashtiradigan bo'lsak qarang nima bo'ladi mana bunaqa qilib tutashtiraman mana bu yerda qanaqa uchburchak hosil bo'lyapti mana bu yerda teng yonli to'g'ri burchakli uchburchak bo'lyapti bu degani qarang e'tibor bering mana bu qirq besh gradus edida hammasi mana bu ham qirq besh gradus bo'lib qoladi mana bu ham qirq besh gradus bo'lib qoladi demak mana bu to'qson bo'lganligidan mana bu ham nima bo'lib qoladi qirq besh gradus bo'lishiga to'g'ri kelib qoladi qirq besh gradus bo'lishga to'g'ri kelib qoladi demak mana bu yerdagi burchak o'zi xatoligi aniq bo'lib qoldi qanday qilib mana bu burchak ham qirq besh bo'ladi bundan katta burchak ham qirq besh bo'lishi mumkin demak mana qilishimiz mumkin bu misolni to'g'irlashimiz mumkin shunda uh, ham ishlay olamanmi yo'qmi bilmadim o'ylab ko'ramiz ya'ni qarang e mana buni o'chirib tashlaymiz mana bu qirq besh gradusligi berilmagan demak shunki faqatgina berilgan ma'lumotlar bizda demak to'rt santimetrligi aytilgan shu shaklni demak yuzasini topish kerak bo'lyapti mana shu misolni ana endi ishlab ko'rishga harakat qilaylikchi ko'ramiz yaxshi ana endi mana shu misolni ishlashga harakat qilamiz ho'p u uchun nima qilaman mana bu uch bo'lib turibdi mana bu yerdan bitta to'g'ri chiziq o'tkazib yuboraman hozircha anig'ini bilmayman ya'ni anig'ini bilmayman degani mana bu to'r o'tkazgan to'g'ri chizig'im bilan mana bu pastdagi to'g'ri chiziq demak parallel yoki parallel emasligini ho'p buni bilib bilib olishni yo'li bor qanday qilib bilib olamiz demak geometrik demak u yo'l orqali ho'p demak mana bu to'rt santimetr bu to'rt santimetr bu to'rt santimetr bu to'rt santimetr bo'lib turibdi demak xulosa qilishimiz mumkin mana bu de, yerdagi burchaklar nechchi gradus mana bu qirq besh gradus mana bu ham qirq besh gradus bo'ladi chunki teng yonli to'g'ri burchakli uchburchakda burchaklar qirq besh gradus bo'ladi demak mana bu to'qson gradus bo'lyapti mana buni topishim uchun bir yuz saksondan to'qsonni ayraman to'qson to'qsondan qirq beshni ayiraman qirq besh bo'lib qoladi ha demak mana bu burchaklar ham obbo demak mana bu burchak ham nima bo'lyapti qirq besh gradus bo'lyapti mana bu burchak ham nechchi bo'lyapti qirq besh gradus bo'lyapti yaxshi ana endi qarang mana bu uchdan mana bu tomonga bitta parallel parallel deb perpendikular to'g'ri chiziq o'tkazib yuboraman manaqa perpendikular to'g'ri chiziq o'tkazaman mana savol sizga mana bu qirq besh gradus bo'ladigan bo'lsa bu burchak nechchi bo'ladi bu ham qirq besh gradus bo'ladi yaxshi xuddi shunday mana bu tomondan o'tkazib yuboradigan bo'lsamda mana bu burchakni o'chirib turaman mana buni perpendukula o'tkazdi mana bu burchagimiz nechi gradus qirq besh gradus bo'lib turibdi savol sizga mana bu burchakn bu burchak ham nechi bo'ladi qirq besh gradus bo'lib qoladi demak mana bu kesma bilan mana bu yerdagi kesma bilan bu kesma teng bu kesma bilan bu kesma teng bo'lib qoladi mana bu ikkalasidagi gipotenuzalari bir xil uzunlikka ega bo'lganligi uchun bu, bu, tor bu, tor bu Demek, to'rt santimetr bu ham to'rt santimetr bo'lganligi uchun demak mana bu nechchi bo'ladi to'rt ildizda ikki bo'ladi shunchaki pifagor teoremasida bu ham to'rt ildizda ikki bo'lib qoladi demak bu ham nima bo'ladi to'rt ildizda ikki bo'lib qoladi mana bu ham to'rt ildizda ikki bo'lib qoladi demak nima bo'ldi mana bu kesma ham to'rt ildizda ikki bo'ldi qaysi kesmalarni topib oldik demak mana bu kesmani mana bu oq rang bizga kerak bo'lmaydi demak mana bu yergacha bo'lgan kesma topildi mana shu Uh, va mana uh, uh, bu kesma topildi to'rt ildizda ikki to'rt ildizda ikki bo'ldi ho'p demak xulosa qilishimiz mumkin qarang mana bu qirq besh gradus bo'lgandan keyin mana bu qirq besh bo'lsa mana bu qolgan burchaklar bir xil bo'lib qolyaptida mana bu misol uchun x deydigan bo'lsak bu ham x bo'lib qolyapti ana endi qirq besh to'qson to'qson qirq besh ixni qo'shadigan bo'lsam demak ikki x bo'ladi obo mana buni oqqa o'zgartiray ikki x qo'shilgan bir yuz sakson ikki yuz yetmish barobar uch yuz oltmish bo'ladi bundan x barobar qirq besh gradusga kelib chiqadi ha demak qirq besh gradus bo'ladigan bo'lsa mana bu perpendikular bo'lar ekan mana bu o'tkazib yuborgan qora chizig'i bunga him bo'lar ekan demak o'zi shakli o'zi manabu bo'lib turibdida aslida misol mana bunaqa ekan agarda mana bu burchakni qirq besh gradus deb olmaydigan bo'lsak lekin aylanib kelib yana shu qirq besh gradus bo'lib qoldiku obbo qarang aylanib kelib yana silci, silci tıp, mana bu burchagimiz obbo siljitib yubordim mana shu burchagimiz qirq besh gradus kelib qolyapti mana bu burchak yana qirq besh gradus bo'lib qoldi qanday qilib o'zi bu aytdik agarda qirq besh bo'ladigan bo'lsa misol xato bo'lib qoladi dedik qirq beshni o'chirib tashladik e, demak yana qaytadan kelib aylanib qirq besh bo'lib qoldi keyin yana bitta xatoni ko'rib qoldim mana bu to'rt ilizdi ikki bo'lmaydi xato hisoblabman demak mana bu nima bo'lishi kerak misol uchun buni x deb oladigan bo'lsak buni x deb oladigan bo'lsak mana bunaqa bo'lyaptida mana bol bu x bo'lyapti bu 4 bol x bo'lyapti bu to'rt bo'lyapti shunda x barobar bo'ladi to'rt taqsim ildizda ikki bo'ladi ya'ni demak ikki ildizda ikki bo'ladi ya'ni nima bo'lyapti x kvadrat qo'shilgan ya'ni pifagor teoremasiga buni kvadrati buni kvadrati barobar buni kvadrati bo'lishi kerak bu demak ikki x kvadrat barobar o'n olti yo'q unaqa emas ekan demak ikki x kvadrat barobar -bar o'n olti demak bundan x kvadrat barobar sakkiz kelib chiqadi bundan x barobar -bar ildiz ostida sakkiz ya'ni to'rt ko'paytirilgan ikki ikki ildizda ikki shunaqa bo'lar ekan demak mana bu qisqasi ikki ildizda ikkida ahamiyati yo'q bo'lib qoldi chunki biz misolni nimagadir xato ushlab qo'ydik ikki ildizda ikki ikki ildizda ikki demak mana bu ham ikki ildizda ikki Iki, ildizde, iki demek, bu ham ikki ildizda ikki bo'lyapti demak bu misolni o'zida xatolik bor ekanda de, demak misolni xato eslamagan bo'lishi mumkin o'quvchilar lekin misolni o'zida qayerdadir e, nima deydi tuzayotganda de adashib ketgan bir birini inkor qiladigan bo'lib qoldida demak misol de. e, o'zi mana bunaqa bo'lib turibdida anaqa bor e, nima deydi nima bo'lardi to'g'ri to'rtburchak bor to'r to'rtburchakni nimasi inglizchasi nima bo'lardi esimdan chiqib ketibdi mana shunaqa bor mana bunaqa bo'lib turibdida mana bunday mana bunday miol uchun mana bunday и mana shunaqa o'xshash hozir o'xshamay qoldi demak buni o'chiraman buni o'chiraman demak mana bunaqa bo'lib turibdi uzun bo'lib ketyaptiku demak mana shunga o'xshash bo'lib turibdida mana bunaqa mana bunday mana bunday mana bunday bo'lib turibdi demak mana shunaqa bo'lib turibdi demak nima bo'ldi qarang mana bu ikki yildizda ikkiga teng bo'ldi man mana bu ikki yildizda ikkiga teng bu ham ikki yildizda ikkiga teng mana bu to'rtga teng mana bu ikki yildizda ikkiga teng bu to'rtga teng bo'lyapti bizdan o'zi nimani yuzini topish kerak mana shu sohani yuzini topishimiz kerak edi mana bu ichkaridagi yuzini topishimiz kerak mana shu sure. hop mana tort bu to'rtga teng bo'lsa bu to'rtga teng bo'lsa e'tibor bering mana bu to'rt bu to'rt mana e, e, bu masofa nechiga teng bo'ladi to'rtni kvadrati qo'shilgan to'rtni kvadrati ildiz ostida bo'ladi o'n olti o'n oltini qo'shsak o'ttiz ikki o'ttizikkidan ildiz chiqaradigan bo'lsak to'rt ildizi ikki bo'ladi mana bu to'rt ildizi ikki bo'ladi demak mana bunaqa bo'lyaptida bu yana esimdan chiqib ketdi to'g'ri to'rtburchakni inglizchasi nima bo'lardi agarda ko'rayotgan yes, bo'lsangiz kommentda yozib yuboring mana buni shakli inglizchasi demak to'rt ildizda ikiga to'rt ildiz qo'shsak sakkiz ildizda bo'ladi buni areyasini topadigan bo'lsak area nima bo'ladi barobar ikki ildizda ikki ko'paytirilgan sakkiz ildizda ikki bo'ladi ko'paytirsak o'n olti ikki o'ttiz ikki bo'lib qoladi yani ana endi shundan olib tashlashimiz kerak mana buni yuzalarni mana buni olishimiz kerak buni olishimiz kerak buni olib tashlaydigan bo'lsak o'shanda mana bu yuza kelib chiqadi demak bundan mana bularni olib tashlaydigan bo'lsak mana bularni qisqasi o'shanda kelib chiqadi demak har bittasini yuzini topish uchun nima qilamiz to'g'ri e, demak uchburchakda to'g'ri to nima dedim to'g'ri burchakli uchburchakda katetlarni ko'paytirib ikkiga bo'lishimiz kerak demak ikki ildizda ikki ko'paytirilgan ikki ildizda ikki taqsim ikki demak mana buni yuzi kelib chiqadi shundan ikkita de bo'lyapti demak ikkiga ko'paytirib yuboraman qo'shilgan mana bu demak <tört> 4 ko'paytirilgan 4 taqsim ikki demak mana bunaqa rangna yozib qo'yaman area e deb qo'yaman mana shunaqa rangdagi area e ni topayman topyapmanda barobar bo'ladi demak mana bu bilan 2 bilan bu 2 ikkini qisqartirayk ildizda ikkini ildizda ga ko'paytirsam 2. demaka mana bu mana buni o'zi 2 bo'ldi 2 ni 2 ga ko'paytirsam 4, tört, 4 ni 2 ga ko'paytirsam 8 bo'ldi qo'shilgan 4 ko'para to'rt 16, olti o'n oltini ikkiga bo'laman sakkiz barobar 16 bo'ldi demak mana bu oq ok rni topadigan bo'lsam o'ttiz ikkidan o'n oltini ayiraman natija shunda o'ttiz ikki ayrilgan o'n olti barobar o'n olti kelib chiqadi demak o'n olti degan javob bo'lyapti Uh, demak bu misolni xato ishlagan bo'lishi mumkin chunki misolni o'zi xatoga o'xshayapti chunki biz aytdik boshida mana bu qirq besh gradus olmaydi sabab sababi sababi mana bu ikkalasini birlashtiradigan bo'lsak mana bu qirq besh gradus bo'ladi bu ham qirq besh gradus bo'ladi qanday qilib undan katta burchak ham qirq besh bo'ladi dedik demak buni qirq besh deb olmaymiz dedik keyin o'chirib tashladika aylantirib aylantirib keldik yana shu burchagimiz qirq besh gradusga teng kelib chiqib qolyapti demak bunaqa bo'lishi ham mumkin emas demak misol xato deb o'ylayman agarda to'g'risini biladigan bo'lsangiz yoki misol xato bo'lmaydigan bo'lsa men xato ishlagan bo'lsam albatta kommentlarda qoldiring shu turishicha agarda testda demak o'n olti deb yozadigan bo'lsangiz ular to'g'ri deb qabul qilishi kerak demak bizga quyidagicha misol berilgan demak sonlar nazariyasiga doir deyishimiz mumkin ya'ni bizda abc son bor ularni yig'indisi yettiga teng agarda mana bu shartlar o'rinli bo'lsa ya'ni uh, hammasi noldan katta va a eng kichkinasi undan keyin b undan keyin s si, hamda bular natural sonlar ya'ni butun sonlar deb aytilgan integer deb aytilgan integer va noldan katta bo'ladigan bo'lsa biz buni natural son deb o'rganamiz o'shanda de mana bu ifodaning eng katta qiymatini toping maksimum qiymatini toping deb aytilyapti de bizda ho'p nima deb o'ylaymiz eng katta qiymat bo'lishi uchun beshni darajasi eng katta bo'lishi kerak deb o'ylaymiz ya'ni s eng katta bo'lishi kerak yoki bo'lmasa a ni eng kichik qiymati nima bo'ladi deb o'ylaymiz a nima bo'ladi bir bo'ladi o'shanda b a dan katta bo'lishi uchun b nima nechiga bo'lishga majbur bo'lib qoladi b ikkiga teng bo'lib qolishi kerak majbur shuni bo'lishi aniq chunki b a dan katta bir olmaydi chunki b bir bo'ladigan bo'lsa bir birdan katta emas birga ikkini qo'shadigan bo'lsak uch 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 bo'lsa mana bu narsa uch bo'lsa demak s nechi bo'lib qoladi to'rt bo'lib qoladi s ni qiymati to'rtga teng ekan yaxshi ana endi kelaylik a ni qiymati ikkiga teng bo'lsin a qiymati ikkiga teng bo'ladigan bo'lsa b nechchiga teng bo'lishga majbur bo'lib qoladi b uchga teng bo'lishi kerak sababi b a dan katta deb aytilgan yaxshi ikkiga uchni qo'shadigan bo'lsak besh yettidan beshni ayirib tashlaydigan bo'lsak s barobar ikki chiqib qoldi s nima bo'lib qoldi b dan kichkina bo'lib qoldi demak shu yerda to'xtaymiz mumkin bo'lgan bittagina holat mana shu holat bo'lib qolyapti ya'ni a birga teng b ikkiga teng s to'rtga teng bo'lgan holat demak ikkini birinchisi uchni ikkinchisi va beshni to'rtinchisi bo'lyapti o'zi eng katta qiymati so'ralgan o'zi bo'lishi mumkin bo'lgan yagona holat ham shu bo'lyapti ekan chunki boshqa holat mana bu shartni qanoatlantirmaydi demak a bdan kichkina va b sdan kichkina va hammasini yig'indisi yettiga teng bo'lgan holatni faqatgina mana shu holat qanoatlantiradi ikkini birinchisi ikki uchni kvadrati to'qqiz beshni to'rtinchisi nechi bo'ladi yigirma besh yigirma besh olti yuz yigirma besh bo'ladi mana shuni hisoblab qo'yishimiz kerak bo'ladi birinchi ikki karra olti yuz yigirma beshni hisoblaylik nechchi bo'ladi ellik o'n 12, ikki bir ming ikki yuz ellik bo'ladi ko'paytirishimiz kerak to'qqizga bir ming ikki yuz ellikni to'qqizga ko'paytiradigan bo'lsak nol to'qqizga kra besh qirq besh to'rt yodda to'qqizga kra ikki o'n sakkiz yigirma ikki iks yodda to'qqizga bir to'qqiz o'n bir ming ikki yuz ellik bo'larkan demak mana o'n bir ming ikki yuz ellik degan javob chiqishi kerak ea demak mana bizga quyidagicha geometrik misol berilgan solidlarga doir ya'ni bo'lyapti fazoviy shakllarga doir bo'lyapti mana bunaqa konus bunaqasiga qo'yilganda ma bu, no bu mana shu balandlik sakkiz santimetr demak suv yuqoridan sakkiz santimetr joyda turibdi bunaqasiga no qo'yilganda yuqoridan ikki santimetr turibdi bizdan savol berilgan mana shu konusni balandligini topish kerak ho'p sizga bitta sirni de ochaman demak vesminsterda ko'pincha mana shunaqa geometrik misollar internetdan olinadi aynan qaysi kanaldan mind your decisions degan youtube kanal bor o'sha kanaldan olinadi qarang nima qilaman e, mana shu narsani ko'chirib olaman копирвать qilib oldim skrinshot qilib oldim va mana bu yerda images nuqta google nuqta com ya'ni rasm orqali izlasa bo'ladida qarang rasm orqali izlayman mana bu yerga qo'yaman search by image deyman va demak o'sha rasmni qo'yib yuboraman oay aha hozir mana demak mana shu rasmni qo'yib yubordim hozir upload qilib boshlash kerak edi nimagadir upload bo'lmayapti mana upload bo'lyapti rasm orqali izlayapman shu rasmni izlayapman googledan qaraydigan bo'lsak izlab ko'rdim mana bu yerda yechimlar chiqyapti hop mana ko'rishimiz mumkin mana bu yerda mind your decisions degan uh, youtube kanalini blogidan kelib chiqyapti ustiga bosdim kim tushadigan bo'lsak qarasam youtube kanalida yechim turibdi ekan hozir ekanzbuchiqirdar chiqishi kerak youtube yechimi bor mana bu yerda mana youtubeda chiqdi youtubeda ko'rishni bosaman demak hozir youtubeda video ovozi chiqib ketishi mumkin birdan pauza qilishga harakat qilaman mana pauza qildim shekilli Hmm, biroz sekin ishlayapti internetim ham e, i kompyuterim ham hop qisqasi mana mind your decisions degan kanal bor shu kanalda de, demak geometrik misollar beriladi pauza qildim ovozim ustida yozib yuborgan bo'lishi mumkin mana yechimini ko'rishingiz mumkin yechim qilib o'tirmadi demak vestmisterga tayyorlanyapsizmi kat demak u ingliz tilini bilishingiz aniq demak ingliz tilida de yaxshilab tushuntirgan ko'rib olishingiz mumkin nima qilgan suvni hajmlarini tenglashtirgan tamom demak radiuslarni belglashlar kiritgan oxirida radiuslar qisqarib ketgan demak mana shu ma ham geometrik misollarni yechimini va unaqasini ko'rib chiqing chunki mana shu kanaldan ko'p misollar olib qo'yiladi mana shu videoni linkini videoda qoldiraman video ostida o'ziz ko'rib olishingiz mumkin yana alohida qilib o'tirmadim yechimi borku ko'rib olishingiz mumkin mana копировать qildim demak videoni kanalga demak o'ziniz ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi demak navbatdagi misol geometrik misol bo'lyapti demak chizmada mana bu x burchakni topish so'ralgan bizdan demak aylanalarda burchaklarni bilishingiz kerak bir nechta xossalari bor hammasini ko'rolmaymiz shu misolda ishlatadiganlarini ko'ramiz demak birinchisi bu mana bir bu yerda aylanani ikkita ixtiyoriy nuqta olsam va mana shular yoy hisoblanadi mana bu keling yoyni boshqa rangda chizsay mana mana bu yoy bo'ldi mana shu yoyni demak tortib turuvchi ixtiyoriy ichki burchaklar teng bo'ladi ichki burchak degani yana bitta ixtiyoriy bitta demak nuqta oladigan bo'lsam mana shularni tutashtiraman mana bu burchak qanaqadir burchak bo'lsa misol uchun demak seta burchak bo'ladigan bo'lsa keling mayli alfa burchak deb qo'yaman alfa burchak bo'ladigan bo'lsa aylanani ixtiyoriy nuqtasida yana bitta nuqta olsam va mana shu nuqtalarni demak mana shu yoyni bilan tutashtiradigan bo'lsam o'sha şey burchak ham alfa bo'ladi farqi yo'q qayerdan olishidan qat'iy nazar demak bitta yoyni tortib turibdimi o'sha şey burchaklar teng bo'ladi ho'p demak mana bu burchak o'ttiz gradus bo'ladigan bo'lsa e'tibor bering mana bu demak yoyga ikkalasi demak tiralib turibdi mana bu burchak ham nima bo'ladi o'ttiz gradus bo'ladi yaxshi demak mana bu o'ttiz gradus ekan mana bu qirq gradus ekan demak mana bu burchak nechchi bo'ladi demak uchburchak ichki burchaklar yig'indisi bir yuz sakson gradus demak bir yuz sakson gradusdan ayirib tashlashimiz kerak qolgan ikkitasini demak uchalasi bir yuz sakson bo'ladigan bo'lsa bizga ikkitasi berilgan bo'lsa uchinchisini topish uchun ikkalasini yig'indisini ayirib tashlashimiz kerak hammasidan demak qirqqa o'ttiz yetmish bir yuz saksondan yetmishni ayrsak bir yuz o'n gradus bo'ladi demak mana bu burchak bir yuz o'n gradus bo'ladi a yaxshi yoyiq yo, burchak nechiga teng bo'ladi mana bu bir yuz sakson gradusga teng bo'ladi demak shundan bittasi bir yuz o'n gradus bo'ladigan bo'lsa mana bu bir yuz o'n gradus bo'ladigan bo'lsa bu nechi bo'ladi yetmish gradus demak mana bu nechchi bo'ladi yetmish gradus bo'ladi mana bu burchagimiz mana bu yerdagi burchak nechchi bo'ladi yetmish gradus bo'lyapti shu yerda bitta narsani aytib ketaman tashqi burchak xossasi qarang ucha burchak oladigan bo'lsa mana bu ixtiyoriy ikkita burchagini yig'indisi uchinchisiga teng bo'ladi mana uchinchisini tashqi burchagi mana bu yerda qarang o'ttiz qirq bo'lyapti o'ttizga qirqni qo'shadigan bo'lsa yetmish demak mana bu yetmish chiqar ekan mana bunaqa qilib hisoblaydigan bo'lsa ham yetmish chiqdi qisqasi mana burchakni -e topdik yetmish ekan xuddi shu xossadan foydalanadigan bo'lsak ya'ni qarang bizga ikkita uchburchakni uchburchakni ikkita burchagi berilgan mana bu o'ttiz gradus bo'lyapti mana bu demak yetmish gradus bo'lyapti bizdan mana buni topish so'ralgan mana bu demak bu burchak nima bo'lar ekan har doim bu burchak qolgan ichki burchaklar yig'indisiga teng bo'ladi demak o'ttiz qo'shilgan yetmish gradus bo'ladi shunda yuz gradusligi kelib chiqadi yoki bo'lmasa mana buna topsak ham bo'ladi bir yuz saksondan ikkalasini yig'indisini ayirib tashlaydigan bo'lsak mana bu burchak kelib chiqadi bu burchak nechchi bo'ladi yuz sakson gradus bo'ladi ana endi buni topishimiz uchun bir yuz saksondan saksonni ayiradigan bo'lsak baribir yuz kelib chiqadi demak bu yerda x nechiga teng ekan yuz gradusga teng bo'lyapti demak mana bundan foydalandik bir xil joyga tegib bir xil joyni tortib turadigan bo'lsa demak burchaklar teng bo'ladi va ichki burchaklar yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng va demak ikkita ichki burchagi demak uchinchi tashqi burchakka demak uchinchi burchakni tashqi burchagiga teng bo'ladi demak mana bu o'ttiz yetmish bo'ladigan bo'lsa bu yuz gradus kelib chiqdi davom etamiz o'ninchi savol demak bizda aytilyapti ikkita nuqta berilgan mana bu nuqtalar demak a nuqta a nuqta minus biru ikki b nuqta esa nolu besh bo'lyapti shu nuqtalardan o'tuvchi demak e, to'g'ri chiziqni tenglamasini tuzing deb aytilgan bizga demak formulani bilishingiz mumkin formula bor qanaqa formula deyishingiz mumkin y demak e, minus igrik ikki taqsim irik yo'q y minus e, igrik bir edi taqsim igrik ikki minus igrk bir barobar x minus ik bir taqsim ik ikki minus ik bir mana shu formulaga qo'yib yuboradigan bo'lsak kelib chiqadi keling birinchi formula, bo formula bo'yicha ko'raylik yani keyin demak boshqa ishlanish osonroq ishlanish usulini ko'ramiz shu formulaga qo'yib yuboradigan bo'lsak farqi yo'q yo buni birinchi nuqta buni ikkinchi nuqta deb olsangiz ham bo'ladi yoki buni demak ikkinchi nuqta buni birinchi nuqta deb olsangiz ham bo'ladi uni ahamiyati yo'q keling ani birinchi nuqta b ni ikkinchi nuqta deb olaman demak y minus rk bir demak davom etamiz o'rtada ozgina pauza qoldim nima deyotgan edim demak mana bu nuqtani birinchi nuqta deb oldik demak mana bu x koordinatasi bu y bo'ladigan bo'lsa y bir nechchiga teng bo'ladi ikkiga teng bo'ladi y minus ikki taqsim demak y ikki mana bu yerda beshga teng minus demak ikki to'g'rimi y igrk birku obbo nimagadir qotib qoldi ozgina hozir davom etamiz demak x minus ik bir ik birni koordinatasi nima bo'ladi minus bir demak u minus bir bilan ikkalasi nima bo'lib ketadi plyus bo'lib ketadi ikkita minus x ikki nechiga teng nolga teng nol, nol demak plyus bir bo'lib qolyapti e. ho'p yaxshi ana endi mana bu y soddalashtiraman mana buni nima bo'ladi y minus ikki taqsim uch barobar iks plyus bir taqsim birdak ya'ni x plyus birni o'zi bo'ladi shunda y minus ikki barobar kelib chiqadi uch ko'paytirilgan mana bu x plyus bir bo'ladi ana endi y minus ikki barobar qalslarni ochib chiqadigan bo'lsak uch x qo'shilgan uch igrik barobar uch ix qo'shilgan shunda nima bo'ladi bu yoqqa minus ikki qo'shib o'tadigan bo'lsa 5 kelib chiqadi mana shu demak biz kutgan natija bo'lyapti igrik barobar uch k plyus besh ekan shu to'g'ri chiziq mana bu demak minus va 2 va 0 va 5 nuqtalaridan o'tadi Mana endi keling xuddi shu misolni boshqacharoq usulda ishlab ko'ramiz sababi bu formula mana bu formula hammani ham esida qolmasligi mumkin demak chalg'ituvchi formula esingizda qolsa zo'r demak ikkita nuqtadan o'tadigan to'rt chiziq tenglamasini tuzish formulasi oson yo'li qanaqa mana bu ikkita nuqta berilgana birinchi biz nimani topib olamiz k ni topib olamiz k bu slop bo'ladi slopni topish uchun delta y ni delta x ga ke bo'lishimiz kerak delta degani o'zgarish ya'ni ygrk ikkidan ygrk birni ayirib bo'lishimiz kerak k ikkidan x birga o'shanda demak y ikki bunda ham xuddi shunday qaysi bir nuqtani ikkinchi nuqta deb olishni ahamiyati yo'q qaysi birini birinchi demak chaqib ketmaslik uchun a oldin kelganligi uchun ani ni birinchi nuqta b ni ikkinchi nuqta deb olamiz y ikki demak beshga teng minus ir bir ikkiga teng taqsim ix ikki nechiga teng nolga teng x bir minus birga teng minus minus bir bo'lyapti ana endi beshdan ikkini bersak uch demak nol plyus bir bo'lib ketadi bir demak uchga teng ekan k nechiga teng ekan k uchga teng bo'lyapti k uchga teng bo'ladigan bo'lsa biz y barobar k x plyus b ko'rinishidagi tenglama tuzishimiz kerak k uchga teng bo'ladigan bo'lsak uch x qo'shilgan b bo'ladi demak y barobar uch k qo'shilgan b tenglamani tuzishimiz kerak ana endi ixtiyoriy bitta nuqtani tanlab olamiz va o'rniga qo'yib yuboramiz demak ikga nolni qo'yganda y besh chiqishi kerak yoki bo'lmasa iksga minus bir qo'yganimizda igrik ke ikki kelib chiqishi kerak mana buni qo'ygan ma'qulroq to'g'rimi x ga nol qo'yganda y besh chiqadi demak igrikni o'rniga beshni yozaman ikni o'rniga nolni yozaman va b ni topib olaman bu nol bo'ladi o'shanda b barobar beshligini topish muammo emas b ham kelib chiqdi o'rniga qo'yaman y barobar uch x qo'shilgan b b, b nechiga teng beshga teng bo'lyapti Bizizli, yan, lasi, mana o'sha biz izlagan to'g'ri chiziq tenglamasi e'tibor bering ikkalasi nima bo'lyati bir xil narsa chunki mana shu formula ham xuddi shu demak mana shu demak kni topib keyin o'rniga qo'yib yuborishdan kelib chiqqan narsa demak birinchi kni topasiz yrlar farqini xlar farqiga bo'lasiz keyin ixtiyoriy bitta nuqtani tanlab olib demak kani o'rniga qo'yganingizdan keyin mana bunaqa tenglama bo'ladiku yigrigini o'rniga yozasiz iksini o'rniga yozasiz keyin b ni topib qo'yasiz va mana k va b chiqqandan keyin y barobar k k plyus b deb k ni va b ni o'rniga yozib qo'yish mumkin davom etamiz o'n birinchi savolda aytilyapti mana shu ifodadan de, a ni qiymatini toping deyapti demak a mana bu yerda turibdi ya ko'rib turibsiz nima qilamiz mana bu qismga e'tibor bermaymiz demak mana bu qismni soddalashtirib olamiz ho'p soddalashtirish uchun nima qilamiz mahrajni irratsionaldan qutqaramiz u uchun demak mahrajda nima aytganman oldin ham shunga o'xshash misol bo'lganda demakplyuslik bo'ladigan bo'lsa xuddi shu ifodani minuslikga ko'paytirib yuboramiz ya'ni ya'ni olti taqsim demak uch ildizda ikki qo'shilgan ikki ildizda uch bor to'g'rimi ho'p shuni nima qilishimiz mumkin bo'ladi uch ildizda ikki ayrilgan ikki ildizda uch taqsim uch ildizda ikki ayrilgan ikki man qisqasi mana bu mahrajni ma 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 minusligiga ko'paytirib yuborish mumkin hop aha lekin lekin shuni qilishdan oldin biroz soddalashtirishimiz mumkin qarang nima qilaman o'zi aslida bu to'g'ri to'g'ri misolingiz to'g'ri chiqadi so shuni soddalashtiraman mana buni qarang oltini yozsam bo'ladi ildizda olti ko'paytirilgan ildizda olti yoki bo'lmasa ildizda oltini kvadrati deb yaxshi mana bu uchdan ildizda uchni chiqaraman mana bu ikki ildizda ikkini chiqaraman o'shanda qolgan narsa nima bo'ladi mana bu uchni yozsa bo'ladida ildizda uch ko'paytirlgan ildizda uch ko'paytirilgan ildizda ikki bo'ldida mana bu ifoda shu ikkalasidan ildizda uch va ildizda ikkini chiqardim o'shanda bitta ildizda uch qolib ketadi to'g'rimi to'g'ri demak mana bu yerda bitta ildizda uch qolib ketadi qo'shilgan xuddi shunday mana bu ikkini yozsa bo'ladi ildizda ikki ko'paytirilgan ildizda ikki yoki bo'lmasa ildizda ikkini kvadrati bittasi chiqib ketsa bitta ildizda ikki qoladi mana bu ildizda uch chiqib ketib hech narsa qolmadi mana bo'ldi obbo mana bu mana buni o'chirmoqchi edim ana endi mana bu ildizda uchni ildizda ikkiga ko'paytirsak ildizda olti demak tepadagi bittasi bilan qisqarib ketadi qolgan narsa nima bo'lyapti ildizda olti taqsim ildizda uch qo'shilgan ildizda ikki bo'lyapti ana endi buni ko'paytirish osonroq bo'ladi nima qilamiz ildizda uch ayrilgan ildizda ikki taqsim ildizda uch ayrilgan ildizda ikkiga ko'paytirib yuboramiz surat mahrajini xuddi o'sha narsa agarda qisqartirmasdan hisoblaganimizda ham shunaqa chiqardi biroz demak hisob kitob oson bo'ladi ildizda olti ko'paytirilgan ildizda uch ya'ni surat suratga ko'payadi mana bu bunga ko'payyapti mahraj mahrajga ko'payadi demak ildizda uch qo'shilgan ildizda ikki ildizda uch ayrilgan ildizda ikki demak mahrajni ko'rib qoldingiz deyman formula turibdi to'g'rimi a qo'shilgan b bo'lib turibdi va mana bu yerda a ayrilgan b bu a kvadrat minus b kvadrat bo'ladi ani o'rnida ildizda uch demak ildizda olti ko'paytirilgan ildizda uch minus ildizda surat o'zgarishsiz turibdi demak a ildizda uch ildizda uchni kvadrati uch ildizda ikki b demak ildizda ikkini kvdrati ikki demak nimaga teng ekan qavslarni birdan ochib chiqadigan bo'lsam nima bo'ladi demak ildizda olti karra uch o'n sakkiz demak ildiz bo'ladigan bo'lsa mana qarang ildizda olti ko'paytirilgan ildizda uch bo'ldida buni ildizda olti ko'paytirilgan uch deb bossa bo'ladi minus mana buni demak ildizda olti ko'paygan o'n ikki qiladigan bo'lsa o'n ikki bo'ladi va mahraj bir bo'lganligi uchun yozib o'tirmadim ana endi ildizda o'n sakkizni yozsa bo'ladi to'qqiz kara ikki deb minus o'n ikkini yozsa bo'ladi to'rt kara uch deb ildiz ostida ana endi to'qqizdan ildizda uch demak ildizda to'qqizdan uch chiqadi uch ildizda ikki minus mana bundan ikki ildizda uch qoladi mana shu narsa teng deyapti uch de, ildizda ikki minus nimaga teng deyapti uch ildizda ikki minus a ildizda uch demak a nechiga tengligi ko'rinib turibdi to'g'rimi a nechiga teng ikkiga teng e'tibor bering a bu yerda de, demak a bu yerda ikkiga teng minus ikkiga teng emas minus ikki emas a ikkiga teng demak a, a bu yerda nechchi bo'lyapti ikkiga teng bo'lyapti o'n ikkinchi savol demak o'n ikkinchi savolda bizga kvadrat funksiya berilgan ko'rinishi mana bunaqa bo'lyapti f x barobar demak a x kvadrat qo'shilgan yigirma to'rt bo'ladigan bo'lsa va f to'rtni qiymati sakkizga teng hamda f minus to'rtni qiymati nechiga tengligi so'ralgan ho'p o'zi funksiya nima f x barobar misol uchun ikki x qo'shilgan bir deb yozishim mumkin funksiya bu demak f k qiymatni demak uh, x ga bog'liqligi ya'ni x ga biz sonlar qo'yamiz f ix qiymati kelib chiqadi ya'ni mana bunaqa so'rash mumkin f birni toping f birni toping degani f k funksiyalarda ikslarni o'rniga birni qo'yib chiqing degani mana ikki ko'paytirilgan bir qo'shilgan bir nechchi bo'ladi uch bo'ladi demak f bir uchga teng ekan ho'p bizda funksiya demak qanaqa ko'rinishda bo'lyapti kvadrat funksiya ko'rinishida bo'lyapti demak mana bu yerda chiziqliedi uni ahamiyati yo'q turli xil uh, funksiyalar bo'lishi mumkin f to'rt degani iksni o'rniga to'rtni qo'yib chiqish kerak degan iksni o'riga to'rtni qo'yadigan bo'lsak nima bo'ladi a ko'paytirilgan to'rtni kvadrati demak to'rtni kvadrati bu demak f to'rtga teng bo'ladida teng demak to'rtni kvadrati qo'shilgan yigirma to'rt teng to'rtni kvadrati nechchi o'n olti demak o'n olti a qo'shilgan yigirma to'rt nechiga teng ekan sakkizga teng ekan buni a ni topib olish mumkin bundan a ni topib oladigan bo'lsak minus o'n olti bo'ladi sakkizdan yigirma to'rtni ayirsak o'n oltiga bo'lsak minus bir demak fx funksiyani ko'rinishi qanaqa ekan minus ik kvadrat qo'shilgan yigirma to'rt ko'rinishida ekan yaxshi a ni topib oldik ana endi misol uchun f minus to'rtni toping deb so'ralgan ekan ikni o'rniga qo'yib yuboramiz minus demak turibdi minus to'rtni kvadrati e'tibor bering mana bu x ni o'rniga mana bu x iksni o'rniga minus ni qo'ygamiz demak qavs kvadrati bo'ladi chunki x iksni kvadrati deyapti x minus ga teng Ya'ni demak minus to'rtni kvadratini hisoblashimiz kerak qo'shilgan 24 barobar demak minus to'rtni kvadrati 16 olti plus o'n bo'ladi mana bu yonidagi bilan minus bo'lib ketadi yani minus o'n olti qo'shilgan yigirma teng sakkiz bo'ladi demak f minus to'rt nechiga teng ekan f minus 8 ga teng bo'lar ekan bizdan shuni topish so'ralgan o'zi lekin o'zi aslida bir qarashda demak f 4 bilan mana bu f 4 bilan f minus ni qiymati bir xil chiqishini demak bilib olishingiz mumkin hozir ham bizda 8 chiqdi sababi bu nima bo'ladi demak juft funksiya even funkstion hisoblanadi even function bo'ladi even function. juft funksiyalarda demak ksni o'rniga minuslik qo'yasizmi baribir bir xil bo'ladi ya'ni juft funksiyalarda f x bilan f minus x har doim bir xil chiqaveradi demak juft funksiya bo'lgani uchun misol uchun f besh berilgan bo'lsa f minus besh ham xuddi shu narsa chiqadi sababi mana bu kvadrat juft daraja bo'lganligi uchun plusga aylantirib yuboradi agarda ju, juft funksiya nima ekanligini va shu funksiya juft ekanligini bilganingizda birdan misolga qaramasdan yechib o'tirmasdan shunchaki demak f to'rt sakkizmi juft funksiya bo'lganligi uchun f minus to'rt ham sakkiz chiqadi deb de, birdan sakkizni yozib ketishingiz mumkin edi demak uni ahamiyati yo'q muhimi javobni topdik davom etamiz o'n uchinchi savol demak bizda nima berilgan tenglama berilgan shu tenglama ishlashimiz kerak demak yozib olaman x kvadrat ayrilgan to'qqiz taqsim ik plyus uch barobar besh bo'lyapti ho'p demak birdaniga agarda de buni hayolinizga kelgan narsa buni ko'paytirish qilib o'tkazib yuborib keyin buyoqqa o'tkazib kvadrat tenglama qilib ishlashim ishlayman deb o'ylagan bo'lishingiz mumkin u ham xato emas yana biroz osonroq yo'li demak qanaqa x kvadrat minus to'qqiz to'g'rimi to'qqizni yozsak bo'ladi uchni kvadrati deb yozsak bo'ladi bundan a minus b a plyus b deb yozsa bo'ladi to'g'rimi a kvadrat minus b kvadrat formulani yuqorida ko'rdik demak x minus uch iks plus uch deb bossak bo'lar ekan mana bu ifodani shunda x minus uch ko'paytirilgan iks plyus uch mahrajda ham nima bo'lib turibdi iks plyus uch bo'lib turibdi barobar beshga teng ekan demak qisqartirib yuboramiz mana bu ik plyus uch bilan iks plyus uchni qisqartirib yubordik e'tibor bering maxrajda bo'lganligi uchun mana bu yerda yozib qo'yamiz iks plyus uch nolga teng bo'lishi mumkin emas deb yozib qo'yaman ha nolga iks plus uch nolga teng bo'lishi mumkin emasmi demak x minus no uchga teng ham bo'lishi mumkin emas deb yozib qo'yaman sababi u maxrajda maxrajga nol bo'lishi mumkin emas qolgan narsa nima bo'lyapti ik minus uch barobar besh bo'ldi bundan x barobar besh qo'shilgan uch ya'ni sakkiz ekanligini topib olishimiz mumkin hop savol bo'lishi mumkin ho mana buni yozish nima kerak deb agarda de, mana bu x teng emas minus uch chiqdiku qolgan ifodada hozir yana boshqa ifodalar qolganda qisqartirganimizdan keyin qanaqadir misol uchun ix barobar minus uch chiqqanda buni tashlab ketardik olmasdik javob sifatida sababi mana de, x, mas, Çünki, o, bu yerda de, x teng emas minus uch qilib oldik chunki u mahrajda bo'lib qolardi o'sha uchun mana bu yerda demak qisqartirib yuborganimizdan keyin agarda u mahrajda bo'ladigan bo'lsa u teng emas nol qilib olishimiz kerak davom etamiz o'n to'rtinchi misolda bizda de, demak aylana tenglamasiga doir misol berilgan hop aylana tenglamasi nima demak x minus a ni kvadrati plyus ygrk minus b ni kvadratiak mana bu y ga qo'shilib qoldi mana minus b ni kvadrati barobar radius kvadrat bu demak aylana markazi a va b da bo'lgan hamda radius uzunligi r ga teng bo'lgan demak aylana tenglamasi hisoblanadi mana shu demak taxminiy chizadigan bo'lsak misol uchun mana bu yerda a x dan a ni oldik y dan b ni oldik mana markaz bu yerda va radiusi mana shunaqa bo'lgan aylanani tenglamasi hisoblanadi ho'p demak aylana tenglamasi nima uchun kerak deyishingiz mumkin hozir biz ikkalasini ham tuzib olamiz demak markazlar berilganda mana bu markaz mana bu a va b nuqta markaz hisoblanadi mana shu aylana markazi hisoblanadi demak markazlari berilgan bizga demak m aylanani tuzib olaman qarang x ayrilgan e'tibor bering mana buni teskarisi bo'ladi mana bu yerda minus a bo bo'lsa bu yerda a bo'lib turibdi demak nima bo'ladi mana bu yerdagi minus bilan plyus bo'lib ketadi x plyus uchni kvadrati plyus igrik minus b ni kvadrati b nechchiga teng ikkiga teng minus ikkini kvadrati barobar bilmaymiz radusni kvadrati radius nimaligini bilmaymizda hali ho'p ikkinchisini ham xuddi shunday tuzib oladigan bo'lsam x minus ikkini kvadrati chunki x minus a kvadrat plyus igrik minus bn kvadrati xuddi shunday mana bu yerda minus bo'lganligi uchun mana bu minus bir bilan nima bo'lib ketadi plyus bir bo'lib ketadi mana barobar radius kvadrat qilaman e'tibor bering ikkalasi uchun ham mana bu ikkala radius uchun ham aniqroq ikkala uchun ham radiuslarni bir xil qilib oldim sababi bizda aytib qo'ygan identical circles deb aytilganbiza identical circle bo'ladigan bo'lsa demak ikkalasini ham radiusi bir xil bo'lishi kerak bo'ladi bizdan savol so'ragan shu ikkita aylana demak qayerdadir borda demak mana buni taxminan minus uchyu ikki ikdan minus uch igrkdan ikki mana bu yerda bu ikkiyu minus bir demak x dan d ikdan ikki dan minus birni oldim taxminan mana bu yerda de. demak ikkita rangni chiza qolay demak mana ma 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 bu bittasi mana bunaqa rang bo'la qolsa mana shunaqa bo'lyapti mana taxmin taxminan chizyapmanda endi chiroyli chiqmayapti mana bu ikkinchisi mana bunaqa bo'lyapti mana obbo juda hop qiyshiq chiqib ketyapti mayli nima farqi bor mana qisqasi mana ikkita aylana bor o'sha aylanalar kesishyapti qayerdadir mana bu yerda bu kesish nuqtalaridan o'tadigan to'g'ri chiziqni tuzing deb aytyapti bizga to'g'ri chiziq tenglamasini toping deyapti find the equation deyapti find the equation ofli demak e, birinchi o'rinda nima bo'lishi kerak bu aylanalar kesishi kerak qarang savol bo'lishi mumkin sizda e, yoki o'ylashingiz mumkin bizga ma'lumot yetarli emas ya'ni mana bu radius bizga berilishi kerak deb o'ylashingiz mumkin yo'q bu radiusga bog'liq emas ya'ni mana bu mana bu to'g'ri chiziqni ustida har doim yotadi ya'ni mana bu nuqtalar qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar ya'ni qayerda kesishdan qat'iy nazar baribir shu nuqtani ustida bo'ladi demak kattaroq aylanalar bo'ladigan bo'lsa sal bu tomonda kesisishi mumkin ikkalasi juda judayam kattaroq aylana bo'lsa tepaga qarab siljib ketaveradi agarda aylana kichkina bo'lib qoladigan bo'lsa kesishmaydi demak kesishadigan aylanalar bo'lyapti ya'ni kesish uchun yetarlicha b bol, katta bo'lgan radiuslar hozir tushuntirishim qiyin bo'lishi mumkin mana grafik kalkulyatorda chizib qo'ydim hozir mana bunga e'tibor bermaymiz buni o'chirib turdim demak buni kommentga olib qolish iloji bormikan buni chizmay tur deb hozir buni chizmay tur deb aytishim kerak mana o'chirib qo'ydim hop qarang ikkalasini ham radiusini e, nima deydi birinchi kichkina olay radiusini ikki deb oldim e'tibor bering mana bu yerda kvadrati bo'lishi kerakda to'rt bu ikkini kvadrati demak radius ikkiga teng bo'lyapti bu aylanalarni kesishganligini ko'ryapsizmi yo'q kesishmayapti to'g'rimi demak minus uchyu ikki nuqtada markazi bittasi ikkiyu minus bir nuqtada bo'lyapti markazlari hop markazlarini yani chizish iloji bormikan chizdik am ho'p bu bo, bo'lsa kerak hozir bosh qotirib o'tirmayman demak radiuslar kichkina bo'ladigan bo'lsa kesishmaydi qarang buni o'n olti qilaman endi o'n olti ya'ni radiusini to'rt qilyapmanda buni o'n olti qilyapman kesishayotganligini ko'rishimiz mumkin ko'ryapsizmi mana bu yerda kesishyapti -şey ana endi qarang mana bu aylanani qaytaraman mana tenglamani qaytaraman oldinga mana bu tenglamani ham qaytaraman va mana bularni o'n oltiga qaytarib qo'yaman o'n olti o'n olti bo'lib tursin mana o'n olti e'tibor bering yaqinlashtiryapman mana bu kesishgan nuqtaga qaraydigan bo'lsak mana bu qizil nuqtani qarangda qizil to'g'ri chiziqni aylana markazi katta bo'lishidan qat'iy nazar kesishgan nuqtalar qarang mana shu kesishgan nuqta ikkita nuqta kesishyapti to'g'rimi mana bitta nuqta va mana bu ikkinchi nuqta bo'lyapti shu nuqtalar har doim mana bu qizil to'g'ri chiziqni ustida bo'ladi farqi yo'q bu radiusni qarang o'n olti oltmish to'rtga o'zgartiraman mana buni oltmish to'rt qilib va biroz uzoqlashtiradigan bo'lsam e'tibor bering mana buni biroz uzoqlashtiraman baribir shu qizil demak chiziqni hmm. ustida ekanligini ko'rishimiz mumkin mana bu kesishgan nuqtalarni ko'ryapsizmi farqi buni katta bir yuz oltmish to'rt qilaman ya'ni juda ham kattalashtirib ketaveraman baribir kesishgan nuqtalar ko'ryapsizmi mana o'sha qizil to'g'ri chiziq ustida yotganligini ko'rishimiz mumkin xulosa qilishimiz mumkin bu aylanalarni kesishi demak radiusga bog'liq emas agarda juda yam katta bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi degan savol bo'lishi mumkin an judayam katta qildim bir ming olti yuz qirq bo'lib ketdi hop qani ko'ramiz bir ming olti yuz qirq baribir demak mana bu yerda kesishayotganligini ko'rishimiz mumkin o'sha hmm. qizil demak chiziqni ustida hozir qotib qolishi mumkin yana ham kattalashtirib ketaverishimiz mumkin agar juda yam katta bo'ladigan bo'lsak bu nima bo'ladi kesishmay qoladimi yoki kesishadimi agarda juda yam katta bo'ladigan bo'lsa baribir kesishadi farqi yo'q ahamiyati yo'q baribir kesishadi demak kesishgan nuqtasi shu to'rt chiziq ustida yotaveradi savol bo'lishi mumkin sizda mana shu demak qizil to'g'ri chiziq qanday hosil qilindi deb bularni o'chirib qo'yaman bu qizil to'g'ri chiziq shu ikkita aylana tenglamasini tenglashtirishdan hosil bo'ldi ana endi qarang algebra jihatdan ko'ramiz buni o'chirib turaman demak qaytaman mana bu yerga mana shu qizil chiziqni tenglamasini tuzamiz qanday qilib tuzilyapti shunaqa x va y nuqtalar to'plami borki ularni mana shu tenglamalarga qo'yganimizda qiymatlari bir xil chiqadi ya'ni tenglashtirib yuboramiz sababi ikkalasini ham bir xil qiymat radius bo'lyapti ya'ni qarang ik plyus uchni kvadrati qo'shilgan y minus ikkini kvadrati barobar bo'ladi x minus ikkini kvadrati qo'shilgan igrik plyus birni kvadrati bo'ladi ho'p davom etamiz qo'shilgan olti x qo'shilgan to'qqiz bo'ladi plyus igrik kvadrat minus to'rt ygrk qo'shilgan to'rt bo'ladi barobar x kvadrat minus to'rt x qo'shilgan to'rt qo'shilgan ygrk kvadrat plyus ikki ygk plus, 2Y plus 1 bir bo'lyapti Xo'p, mana bu yerda yozmay qolgan bo'lishim mumkin ovozim ham uzilgan bo'lishi mumkin qaytadan yozyapman qaysi formulalarni bilishimiz kerak yozib qo'yaman shunchaki a plyus b ning kvadrati birdan minusligini ham yozib ketay nima bo'ladi a kvadrat plus minus ikki a plus b kvadrat formulani orqali ochib chiqyapmiz hammasi mana buni mana buni mana buni to'rttalasini ham shu formula bo'yicha ochib chiqdim soddalashtiraman mana bu tomonda x kvadrat bor bu tomonda x kvadrat bor y kvadratlar y kvadratlar qisqarib ketadi ho'p olti kga olti ikligacha turaversin demak olti x qo'shilgan nima bo'ladi to'qqizga to'rtni qo'shsak o'n uch minus to'rt y bo'lyapti to'g'rimi barobar bu tomonda minus to'rt k qo'shilgan ikki y qo'shilgan besh bo'lyapti mana bu yerda to'rtga birni qo'shsak besh ana endi igriklarni bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsam bu tomon o'ng tomonga o'tkaza qolay ikslarni chap tomonga o'tkazaman sonlar bilan demak olti ix qo'shilgan to'rt x qo'shilgan o'n uch ayrilgan besh barobar ikki y qo'shilgan to'rt y bo'lyapti demak tushunarli mana bu minus to'rt igr bu yoqqa plyus bo'lib o'tdi mana bu minus to'rt ixs bu yoqqa plyus bo'lib o'tdi va mana bu besh bu yoqqa minus bo'lib o'tdi hozir o'chirib tashlayman juda bunaqa bo'lib ketgan bo'lishi mumkin ko'rinarli bo'lishi uchun qisqasi demak mana bu nima bo'ladi o'n x bo'ladi plyus mana bu sakkiz barobar demak olti y bo'ladi bundan ygkni topib oladigan bo'lsak o'n x qo'shilgan sakkiz taqsim olti bo'ladi buni yozib olish mumkin o'n x taqsim olti qo'shilgan sakkiz taqsim olti deb buni ikkiga qisqartirib yozadigan bo'lsak besh x taqsim uch qo'shilgan to'rt taqsim uch bo'ladi mana biz izlagan demak to'g'ri chiziq tenglamasi y barobar demak besh x taqsim uch qo'shilgan to'rt taqsim uch ekan o'sha qizil chiziqni demak tenglamasi mana shu qizil chiziqni tenglamasi bizdan mana shuni topish so'ralgan edi demak nima qildik aylana tenglamasini tuzib oldik radiuslar bir xil bo'lganligi uchun tenglashtirib yubordik va tenglashtirganimizdan keyin shu ifodadan mana tenglashtirib yubordik mana shu ifodadan soddalashtirdik topib qo'ydik o'sha biz y izlagan demak to'rt chiziq tenglamasi bo'ladi davom etamiz pauza davom etamiz o'n beshinchi savolda bizda logarifmik tenglama berilgan ho'p qaysi xossalarini bilishimiz kerak mana bu hossalarni bilishimiz kerak logarifm a asosga ko'ra x qo'shilgan logarifm a asosga ko'ra y bo'lsa ya'ni asoslar bir xil bo'ladigan bo'lsa logarifm a asosga ko'ra x ko'paytirilgan y deb yozib olsak bo'ladi Uh, logarifmlarni bilmaydigan bo'lsangiz uh, demak kanalda mavzu bo'lishi kerak logarifmik ifodalar yoki logarifm deb biz bizdeydigan bo'lsangiz videolar kelib chiqishi kerak ho'p yana nima bilishingiz kerak misol uchun logarifm a so'sga ko'ra x barobar b bo'ladigan bo'lsa biz buni demak x barobar a ni bn deb yozib olish mumkin ya'ni a demak mana bu bni g chiqarib yuboradi deb de eslab qolsangiz bo'ladi mana shu ikkita xossani bilgan holatda demak uh, ishlatishimiz mumkin bo'ladi ishlashimiz mumkin bo'ladi mana shu misol ho'p mana bu xossaga ko'ra birinchi xossaga ko'ra mana bu birinchisi ikkinchisi deb qo'yaman yaxshi o'rtada ozgina pauza qilib oldim nima deyotgan edim mana bu birinchi xossaga ko'ra demak mana buni nima qilib yozsak bo'ladi logarifm o'n asosga ko'ra x plyus uch ko'paytirilgan x deb yozib olsak bo'ladi to'g'rimi hammasi qavs ichidada endi logarifm o'n asosga ko'ra mana shu ifoda barobar bir ko'rishgan bo'lishingiz mumkin logarifm o'n asosga ko'ra xni yozsa bo'ladi l g x deb yozsa bo'ladi shunchaki ma'lumot o'rnida aytib ho'p ana endi mana bu nima bo'ladi logarifm qasslarni ochib chiqadigan bo'lsak x kvadrat plyus uch k bo'ladi o'n asos qolib ketibdi mana barobar bir ikkinchi xossaga ko'ra nima bo'ladi x kvadrat qo'shilgan demak qo'yaman x kvadrat qo'shilgan uch x barobar o'nni nechinchisi birinchisi o'ni birinchisi baribir o'n o'ni bu yoqqa ayirish qilib o'tkazadigan bo'lsak x kvadrat qo'shilgan uch xs ayrilgan o'n teng nol endi bu oddiy kvadrat tenglama kvadrat tenglamani ishlatishni bilasiz deb o'ylayman bilmasangiz kvadrat tenglama yoki bo'lmasa diskriminant deb yozadigan bo'lsangiz kanalda video kelib chiqishi kerak diskriminant orqali topsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasa ko'paytiruvchilarga ajratish orqali yechish ham mumkin demak x plyus besh iks minus ikki deb bozsa bo'ladi x minus besh x barobar ikki -bar kelib chiqadi bizda ikkita yechim chiqdi yani ana endi to'xtab turing javob sifatida bu ikkala yechimni ham ololmaymiz sababi logarifmik funksiya bor logarifmik funksiyada aniqlanish soha degan narsa bor aniqlanish soha o'zi hamma funksiyalarda bor logarifmik funksiyada aniqlanish sohada mana bu yerdagi turgan ifoda har doim noldan katta bo'lishi kerak mana bu noldan katta bo'lishi kerak bo'ladi demak nima bo'ladi k noldan katta bo'lishi kerak mana bu iks noldan katta bo'lgandan keyin x plyus uch ham noldan kattaligi kelib chiqadi demak iks noldan katta bo'lishi kerak degan shart to'g'ri bo'lishi kerak chunki agarda mana bu x minus beshni qo'yadigan bo'lsak logarifm o'nasiga ko'ra minus ikki bo'lib qoladi bu o'nni hech qanday darajasi hech qanaqa darajasi minus ikkiga teng bo'lolmaydi o'sha uchunda de. demak musbat sonni hech qanaqa darajasi manfiy songa teng bo'lmaydi demak iks noldan katta bo'lishi kerak demak x barobar -bar minus besh degan javob yechimni olib tashlaymiz bizda faqatgina x barobar teng demak x teng demak ikki degan yechim kelib chiqadi bu tenglamani bu logarifmik tenglamani bitta yechimi bor demak x barobar ikkiga teng bo'ladi o'n oltinchi savol demakdemak birdan o'ngacha son demak birdan o'ngacha bo'lgan sonlarga bo'lganimizda demak hammasini yozib chiqayg mani qoldiq qolmaydigan eng kichik sonni toping ho'p misol sharti nima deayotganini tushunyapsizmi yo'qmi keling bitta misol uchun bitta son olay yigirma olay demak javob yigirma emasligi aniq lekin shartini tushuntiryapmanda yigirmani birga bo'lsak qoldiq qolmaydi yigirmani ikkiga bo'lsak qoldiq qolmaydi yigirmani to'rtga beshga o'nga bo'lsak qoldiq qolmaydi shunaqa son topishingiz kerak bularni hammasiga bo'lib chiqqangizda mana shu o'nta songa qoldiq qolmasligi kerak demak shu bunaqa sonlar juda ko'p cheksiz eng kichigini topish so'ralgan o'sha uchun demak сmalis deb qo'ygan eng kichigini topishimiz kerak bo'ladi ho'p nima qilamiz mana shu sonlarning demak ekukini topib qo'ysak bo'ldi o'shanda demak hammasiga bo'linadigan sonni topgan bo'lamiz ekokini topamiz birdan o'ngacha bo'lgan sonlar demak ekuk bu list common multiple bo'lardi to'g'rimi mu? ingliz tilida ruschasini aytadigan bo'lsak наименьши общий кратный bo'lardi shekilli shunaqa demak ekuni topishimiz kerak yoki bo'lmasa ltm yoki nokni topishimiz kerak nima qilamiz har bir sonni tub ko'paytiruvchiga ajratamiz bir birligicha turaveradi ikki ikki uch uch to'rt yozsak bo'ladi ikkini kvadrati besh turaveradi olti ikki karra uch bo'ladi yetti yetti turaveradi sakkiz ikkini kubi to'qqiz uchni kvadrati o'n demak ikki karra besh bo'ladi ana endi ekuda bir xil asosliklarni katta darajalar olinadi demak Uh, bir eh, mana bu uchga qaraylik birinchi uch uch eng ko'p kattasi qaysi uchni kvadrati uh, ikkiliklarga qaraydigan bo'lsak ikkini kubi va qolganlari demak mana bu beshni va yettini olishimiz mumkin endi birni olib o'tirishga hojat yo'q chunki birga ko'paytirsak ham baribir nima bo'laerdi bir bo'laveradi mayli oldik ham deylik ahamiyat qilmaydi hech qanaqa ta'siri yo'q ho'p demak mana besh bittadan darajasi bir xil bo'lgani uchun ixtiyoriy bittasini olamiz demak yettida ham xuddi shunaqa faqat bitta yetti bo'lgani uchun o'sha şey yettini olamiz demak ikkidan eng kattasi kub uchlardan esa kvadrat o'shalarni oldik va ko'paytma tuziladi ho'p hisoblashda qarang beshga mana bu ikkini kubi sakkiz bo'ladi sakkizni beshga ko'paytirsak qirq uchni kvadrati to'qqiz to'qqizni yettiga ko'paytirsak oltmish uch shuncha hisoblashimiz kerak buni ko'paytirsak to'rt ki uch o'n ikki bir yodda demak yigirma to'rt bo'ladi to'rt ki olti bir yoddagi bilan yigirma besh oxiriga nolni yozib qo'yamiz demak natija necha ekan ikki ming besh yuz yigirma ekan mana shu ikki ming besh yuz yigirmani birdan o'ngacha demak ixtiyoriy bitta songa bo'lsangiz qoldiq qolmaydi shu eng kichkinasi undan keyingi topish uchun yana ikki ming besh yuz yigirma qo'shib ketaveriladi demak keyingilari kelib chiqaveradi yaxshi davom etamiz o'n yettinchi savol demak bizda de sistema bor mana bunaqa demak a b sni topish so'ralgan bizda ikki xil usulda ishlashimiz mumkin birinchi usul juda murakkab usul mayli ko'ramiz demak nima qilaman mana bundan a ni topib olaman a ni topadigan bo'lsam nima bo'ladi demak uch ayrilgan bir taqsim b bo'ladi mana bundan s ni topib olaman s ni topib oladigan bo'lsam nima bo'ladi demak bir taqsim b minus to'rt bo'lar ekanda yo aniqrog'i to'rt minus b ekan buni ahamiyati yo'q birinchi usulda ishlab o'tirmaymiz baribir mana baldik, iken, baldigen, a ni topib oldik uch minus bir taqsim b ekan s ni topib oldik s ni o'rniga yoziladi bir taqsim to'rt minus b qo'shilgan bir taqsim a ni o'rniga mana yoziladi minus bir taqsim b barobar to'qqiz taqsim o'n bir bo'ladi keyin mana shu tenglama ishlanadi b kelib chiqadi o'rniga qo'yiladi s topiladi b qo'yiladi mana bu yerga a kelib chiqadi demak bu juda qiyin murakkab usul oddiyroq osonroq tezroq chiqadigan usul qanaqa qarang nima bo'ladi a qo'shilgan bir taqsim b hammasini ko'paytirib yuboraman demak chap tomonini alohida o'ng tomonini alohida ko'paytiraman b qo'shilgan bir taqsim s demak s qo'shilgan bir taqsim a barobar bo'lyapti demak uch ko'paytirilgan to'rt ko'paytilgan to'qqiz taqsim o'n bir demak e, bu tomonga e'tibor bermay turamiz soddalashtirib olaylik soddalashtirishda nima qilamiz birinchi a ni bunga ko'paytiraman keyin bunga ko'paytiraman keyin buni bunga bir taqsim b ga demak ko'rinmay qolar ekan bu yerda mana buni yozaman mana bunaqasiga va buni bunga ko'paytiraman ho'p a ni b ga ko'paytirsam a b bo'ladi to'g'rimi demak a obbo a b plyus a ni bir taqsim s ga ko'paytirsam a taqsim s bo'ladi plyus demak bir taqsim b ni b ga ko'paytirsak b lar qisqarib ketib birni o'zi qoladi plyus bir taqsim b ni bir taqsim s ga ko'paytirsak bir taqsim b qol s qoladi ko'paytirilgan s qo'shilgan bir taqsim a bo'lib turibdi ana endi nima qilishimiz kerak ana endi yana ko'paytirib chiqishimiz kerak mana buni har birini bunga ikkalasiga ko'paytirib chiqsak bo'ladi yoki bo'lmasa osonrog'i qanday mana bu birinchi s ni har biriga ko'paytirib chiqaman bunga ham bungaham bunga ham mana bunga ham strelka o'tkizay mana strelkalar bosib ketsa mana demak s ni har biriga ko'paytiraman s ni a b ga ko'paytirsam a b s bo'ladi plyus s ni a taqsim s ga ko'paytirsam slar qisqarib ketib a ni o'zi qoladi plyus demak s ni birga ko'paytirsam s bo'ladi plus s ni bir taqsim demak b b s ga ko'paytirsam s qisqarib ketib qisqasi bir taqsim b ni o'zi qoladi plyus ana endi xuddi shunday bir taqsim a ni ko'paytirib chiqaman har biriga bir taqsim a ni a b ga ko'paytirsam a lar qisqarib ketib b ni o'zi qoladi plyus bir taqsim a ni a taqsim s ga ko'paytirsam a lar qisqarib ketib bir taqsim s qoladi plyus bir taqsim a ni ga ko'paytirsam bir taqsim a ni o'zi plyus bir taqsim a ni bir taqsim b s ga ko'paytirsam bir taqsim a b s bo'ladi shu nechiga teng bo'ladi mana bu nechchi bo'lsa o'shanga teng mana shu qisqasi nechiga teng ekan ho'p yozib qo'yaylik mayli teng bo'ladi mana bu tenglikni o'chirib qo'yaman va va demak mana buni bu yoqqa ko'chiraman o'rtaroqqa ko'rinarli bo'lishi uchun mana bu qolib ketdi obbo mana demak uch ka to'rt o'n ikki o'n ikkini to'qqizga ko'paytirsak nechchi bir yuz sakkiz bo'ladi bir yuz sakkiz taqsim o'n birga teng ekan nima qildim shunchaki mana bu ikkala qavsni birinchi bir biriga ko'paytirdim keyin mana bunaqa qavs bo'ldi keyin bu ikkita qavsn natijasini uchinchi qavsga ko'paytirdim mana bunaqa natija bo'ldi soddalashtirilgan narsalarni soddalashtirdik ana endi qaraymiz aga bir taqsim b ni qo'shsak qarang a bir taqsim b, b bor yaxshi demak b bir taqsim s demak b bir taqsim s yaxshi va s qo'shilgan bir taqsim a demak mana s qo'shilgan bir taqsim a bo'ti hammasini qiymati bor demak mana bu ikkalasini o'rniga nechini yozishimiz mumkin demak uchni to'g'rimi nima bo'ladi a b s a b s qo'shilgan mana bu bir taqsim a bsi yozakiy bir taqsim a b s qo'shilgan mana bu ikkalasini o'rniga a qo'shilgan bir taqsim b ni o'rniga uchni yozaman plus mana bu b qo'shilgan bir taqsim s ni o'rniga to'rtni yozaman plyus mana bu s qo'shilgan bir taqsim ani o'rniga to'qqiz taqsim o'n birni yozaman barobar bir yuz sakkiz taqsim 11 bo'lyapti yaxshi ana endi ABC b s plyus bir taqsim a barobar bir taqsim o'n ayrilgan 9 taqsim o'n ayrilgan 7 bo'lyapti to'g'rimi mana bu 4 ni qo'shsak 7 bu yoqqa ayirish 108 dan 9 ni ayirsak nechi bo'ladi savol sizga 99 to'qqiz to'qson to'qqizni o'n birga bo'lsangiz nechchi dan 7 ni ayirsangiz nechchi 2 bo'lib qolar qolarkan demak nima ekan abc qo'shilgan bir taqsim a barobar ikki ekan bundan ko'rinib turibdi a b sni qiymati ikkiga tengligi aniqrog'i birga tengligi aniq rostdan ham hozir a b sni o'rniga birni qo'yadigan bo'lsangiz nima bo'ladi bir qo'shilgan bo bir taqsim bir birga teng demak bir qo'shilgan bir ikki bo'lib qoladi ana endi sizda savol bo'lishi mumkin a b birligini topdik lekin algebraik jihatdan ishlash qanaqa bo'ladi desangiz mana bunaqa bo'ladi a b t deb belgilab olaman o'shanda nima bo'ladi mana bu ber, barabar, but, kvadrat, alge, tea, bir, -a, -a t qo'shilgan bir taqsim t barobar ikki bo'ladi t umumiy mahraj beradigan bo'lsam bu t kvadrat qo'shilgan bir barobar demak mana bu ikki t bo'lib qoladi bu t bu yoqqa ayrishib o'tkazadigan bo'lsak t kvadrat ayrilgan ikki t qo'shilgan bir teng nol bo'ladi buni nima deb yozimiz mumkin buni t ayrilgan birni kvadrati teng nol demak faqatgina 0 nolni kvadrati 0 nol ga teng bo'lganligi uchun t minus bir nolga teng bo'lishi kerak bundan t barobar ga teng t deb o'sha a -kupayetirgen, b sini belgilagan edik demak rostdan ham a b si -nice birga teng ekan t 1 chiqdi demak bizdan o'sha a ko'paytirilgan b ko'paytirilgan c ni qiymatini topish so'ralgan edi javob nechiga teng ekan 1 ga teng ekan 1 degan javob bo'ladi 17 yettinchi -nice. savol shunchaki uchalasini ko'paytirib yubordik hosil bo'lgan demak ifodalarda o'zi bizga berilganlarni o'rniga o'sha yig'indilarni qo'yib yubordik keyin a b topib qo'ydik davom etamiz o'n sakkizinchi savol demak bizda tenglama tenglamani yechishimiz kerak demak manfiy darajalarni bilishingiz kerak ya'ni misol uchun ani qanaqadir minus mnchi darajasi bo'ladigan bo'lsa buni bir taqsin bir taqsim demak ani mnchisi deb yozsak bo'ladi demak mana bu yerdagi ikkini minus nchisini nima deb yozamiz barobar bir taqsim ikkini iksinchisi deb yozib yozsak bo'ladi ho'p demak ikkini iksinchisi qo'shilgan bir taqsim ikkini iksinchisi barobar ikki ekan ho'p bundan shunchaki ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin ikkini iksinchisi nechiga teng birga teng bo'lishi kerak o'shanda bu bar, bar, demek, kina, demek, darajasi, darajasi, -geting? bir bir ikki bo'ladi demak faqatgina demak nolinchi darajasi ikkini nolinchi darajasi nechiga teng birga teng demak x barobar -bar nol kelib chiqdi yana aytishingiz mumkin qanday qilib ko'zim bilan ko'rmasamchi mana shu ikkinig ixsinisi birga tengligini ishlamoqchi bo'lsam nima qilaman desangiz o'sha oldingi usul ya'ni ikkini iksinchisini t deb belgilaymiz demak nima bo'ladi mana bu ikkini iksinchisi t te bo'ladi tgacha turibman t qo'shilgan bir taqsim t barobar ikki bo'ladi t mahraj berib yuboradigan bo'lsak nima bo'ladi bu t kvadrat qo'shilgan bir barobar ikki t bo'ladi ana endi ikkita bu yoqqa ayrishib o'tkazadigan bo'lsak t kvadrat ayirilgan ikki t qo'shilgan bir barobar nol bo'ladi demak bu nima bo'lib turibdi t minus birni kvadratiligi ko'rinib turibdi ya'ni qissa ko'paytirish formulalaridan faqatgina nolni kvadrati nolga teng bo'lganligi uchun t minus bir nolga teng bo'ladi bundan t barobar bir kelib chiqadi td biz ikkini iksinchisini belgilagan edik ikkini iksinchisi barobar bir bo'lyapti bundan x barobar nolligi kelib chiqadi mana bu yerda ham nol kelib chiqqan edi ho'p qaysi formulani deb o'ylab qolgan bo'lishingiz mumkin mana bu yerda mana bu a kvadrat minus ikki a b qo'shilgan b kvadrat teng nol bo'ladigan bo'lsa biz buni yozsak bo'ladi a ayrilgan b ni kvadrati teng nol deb endi nol shart emas qisqasi mana demak a minus b ni kvadrati o'shanga teng bo'ladi yaxshi demak bu nechinchi savol bo'lyapti mana bugin o'chirmoqchi edim o'chmadi o'n sakkizinchi savol ekan ikkita savol qolibdi davom etamiz o'n to'qqizinchi savol demak bizda de geometrik savol bo'lyapti x ni topish so'ralgan yani. nimalarni bilishingiz kerak ikkita narsani bilishingiz kerak vertikal burchaklar mana bu vertikal burchaklar hisoblanadi inglizchasini bilmayman yani. qisqasi mana bu burchak nechchi bo'lsa misol uchun buni o'ttiz gradus deb oladigan bo'lsak mana bu ham o'ttiz gradus kelib chiqadi tushunarli a shunda bunga nechchidan qoladi bu tomon bir yuz ellik gradus bo'ladi xuddi shunday bu tomon ham bir yuz ellik gradus bo'ladi Tamam. muhimi mana bunaqa demak bu qarama qarshi bo'lib turganlari teng bo'ladi bu bilan bu teng bo'ladi yaxshi uni bilganimiz demak mana bu yordam beradi mana bu to'qqiz x minus ikki bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi bu ham to'qqiz x minus ikki bo'ladi mana bu ham to'qqiz x minus ikki bo'ladi aha yaxshi ana endi to'g'ri uchburchaklarda ichki burchaklar yig'indisi nechaga teng bir yuz sakson gradusga teng mana bu yerda muntazam uchburchak berilganda ealiralmi shunaqa deb yoziladi inglizchasi demak nima hamma tomoni teng bo'lsa hamma burchaklari ham teng bo'lib qoladi bu ham oltmish bu ham oltmish bu ham oltmish bo'lib qoladi yaxshi demak mana bu burchak nechchi gradus oltmish gradus bo'ladi chunki hamma tomoni teng deb ko'rsatilgan vertikal burchakligidan bu ham oltmish gradus bo'ladi ana endi hammasini qo'shsak yetti x -min minus ikkiga qo'shsam mana bu to'qqiz x minus ikkini qo'shsam oltmish gradusni nechi chiqishi kerak 180 yuz sakson gradus chiqishi kerak chunki uchburchakni ichki burchaklar yig'indisi 180 yuz sakson gradusga teng iksni topib qo'yish kerak muammo emas yetti iksga to'qqiz ixsni qo'shsak 16x iks bo'ladimi 16x. iks minus ikki minus ikki minus to'rt bo'ladi barobar bir yuz saksondan oltmishni yoradigan bo's bir yuz yigirma kelib chiqadi k barobar 16. 124 yigirma to'rt taqsim o'n olti bir yuz bu 31 bir bo'ladi o'ttiz 4 taqsim ekan demak o'ttiz bir taqsim to'rtga teng ekan yoki bo'lmasa x barobar yetti butun yuzdan yetmish uh, besh bo'lib qoladi tamom yetti butun yetmish beshga teng ekan x, x ixni topish so'ralgan edi bizdan davom etamiz yigirmanchi savol simplify the expression demak berilgan ifodani soddalashtirishimiz kerak nima qilamiz O common denominator topamiz common denominator topish uchun nima qilinadi maxrajni ekoki topiladi besh o'n besh uh, uch uç, uchun o'n besh demak mana bunga uch yetishmayapti uchtadan beramiz bunga bittadan hech narsa bo'lmaydi bunga beshtadan bo'ladi demak mana beshta ko'rinyaptimi yo'qmi bilmadim demak uchni ko'paytirishimiz kerak har biriga ikki x minus yettiga ham ko'paytiramiz mana minus yetti mana bu yettida yetti plyus demak to'rt ik plyus yigirma oltini o'zi bo'laveradi sababi birga ko'paytirsak yana o'sha narsa demak minus besh ko'paytirilgan ikki x minus ikki bo'ladi e'tibor bering mana bu yerdagi minus demak mana shu minus besh yonida bo'lib qoldi maxraj nechi bo'ladi hammasida o'n besh bo'lib qoladi yaxshi bitta maxraj bo'lganligi uchun demak hammasida o'n besh bo'lib qolganligi uchun aniqrog'i demak bitta o'n besh yozib qo'ydik ana endi qavslarni ochib chiqaman uchni ikki ga ko'paytirsam olti x bo'ladi qo'shilgan uchni aniqrog'i uchni minus yettiga ko'paytirsam minus yigirma bo'adi qo'shilgan debman minuslik bo'ladi qo'shilgan to'rt x qo'shilgan yigirma olti minus demak minus beshni ikkiga ko'paytirsak minus o'n x bo'ladi e'tibor bering mana bu minus beshni minus ikkiga ko'paytirganim uchun nima bo'lib ketadi plus o'n bo'ladi chunki ikkita minusni ko'paytirsak demak plyus hosil bo'ladi o'n besh bo'lyapti ho'p soddalashtiramiz olti iksga to'rt ni qo'shadigan bo'lsak o'n x bo'ladi to'g'rimi mana bu yerdagi minus o'n ik bilan qisqarib ketadi minus yigirma birga yigirma oltini qo'shadigan bo'lsak plyus besh beshga o'nni qo'shadigan bo'lsak o'n besh bo'ladi o'n besh taqsim o'n besh bu nechiga teng birga teng bo'ladi demak javob bir ekan yigirmanchi savolda demak bu oxirgi bo'ldi vesmister ikki ming yigirma uchinchi yil matematika kirish imtihonlari o'n birinchi apreldagisi bo'ldi o'n sakkizinchi apreldagisini ham demak bir ikki kun ichida kanalga qo'ysam kerak